birinchi qopqoqdanoq kafolatlangan yutuq. Bepul obuna, musiqa, filmlar va boshqalar. Ko'proq qopqoq, ko'proq yutib olish imkoni. Smartfonlar, o'yin pristavkalari. Kodlarni bizning saytimiz orqali ro'yxatdan o'tkazing. Sovg'alar sari olg'a. Uydamiz. Hamma yana jamuljam. Yaqinlarimizni qattiq kutishimiz. Har qaysi xushbo'y ifordan, har qanday ajoyib tamdan va har bir lahzadan rohatlanishimiz mumkin. Qadrdonlarimiz bilan ko'proq vaqt o'tkazishga intilamiz. Chunki endi biz buning qanchalik muhimligini yaxshi anglaymiz va doim buni qadrlaymiz. Biz ko'proq ta'tif ko'rishimiz, bir-birimizni ko'proq tinglashimiz va ko'proq kulishimiz mumkin. Yangi kashfiyotlarimizdan quvonamiz. Yaqinlarimizga ulashgan mehr-muhabbatdan va tansiq dasturxon atrofidagi quvnoq uchrashuvlardan avvalgidan ortiqroq zavqlanamiz. Yangi Fanta Citrus ta'mi qanaqa? Mevali. Quvnoq. Ajoyib. Yangi Fanta Citrus. Samdan lazzatlar. Quvonchga to'lib zavqlan. Ajoyib aksiyaga tayyorlaning. Birinchi qopqoqdanoq kafolatlangan yutuq. Bepul obuna. Musiqa, filmlar va boshqalar. Ko'proq qopqoq, ko'proq yutib olish imkoni. Smartfonlar, o'yin pristavkalari. Kodlarni bizning saytimiz orqali ro'yxatdan o'tkazing. Sovg'alar sari olg'a. Uydamiz. Hamma yana jamuljam. Yaqinlarimizni qattiq kutishimiz. Har qaysi xushbo'y ifordan, har qanday ajoyib tamdan va har bir lahzadan rohatlanishimiz mumkin. Qadrdonlarimiz bilan ko'proq vaqt o'tkazishga intilamiz. Chunki endi biz buning qanchalik muhimligini yaxshi anglaymiz va doim buni qadrlaymiz. Biz ko'proq ta'tif ko'rishimiz, bir-birimizni ko'proq tinglashimiz va ko'proq kulishimiz mumkin. Yangi kashfiyotlarimizdan quvonamiz. Yaqinlarimizga ulashgan mehr-muhabbatdan va tansiq dasturxon atrofidagi quvnoq uchrashuvlardan avvalgidan ortiqroq zavqlanamiz. Yangi Fanta Citrus ta'mi qanaqa? Mevali. Quvnoq. Ajoyib. Yangi Fanta Citrus. Samdan lazzatlar. Quvonchga to'lib zavqlan. Ajoyib aksiyaga tayyorlaning. Birinchi qopqoqdanoq kafolatlangan yutuq. Bepul obuna. Musiqa, filmlar va boshqalar. Ko'proq qopqoq, ko'proq yutib olish imkoni. Smartfonlar, o'yin pristavkalari. Kodlarni bizning saytimiz orqali ro'yxatdan o'tkazing. Sovg'alar sari olg'a. Uydamiz. Hamma yana jamuljam. Yaqinlarimizni qattiq kutishimiz. Har qaysi xushbo'y ifordan, har qanday ajoyib tamdan va har bir lahzadan rohatlanishimiz mumkin. Qadrdonlarimiz bilan ko'proq vaqt o'tkazishga intilamiz. Chunki endi biz buning qanchalik muhimligini yaxshi anglaymiz va doim buni qadrlaymiz. Biz ko'proq ta'tif ko'rishimiz, bir-birimizni ko'proq tinglashimiz va ko'proq kulishimiz mumkin. Yangi kashfiyotlarimizdan quvonamiz. Yaqinlarimizga ulashgan mehr-muhabbatdan va tansiq dasturxon atrofidagi quvnoq uchrashuvlardan avvalgidan ortiqroq zavqlanamiz. Yangi Fanta Citrus ta'mi qanaqa? Mevali. Quvnoq. Ajoyib. Yangi Fanta Citrus. Samdan lazzatlar. Quvonchga to'lib zavqlan. Ajoyib aksiyaga tayyorlaning. Birinchi qopqoqdanoq kafolatlangan yutuq. Bepul obuna. Musiqa, filmlar va boshqalar. Ko'proq qopqoq, ko'proq yutib olish imkoni. Smartfonlar, o'yin pristavkalari. Kodlarni bizning saytimiz orqali ro'yxatdan o'tkazing. Sovg'alar sari olg'a. Uydamiz. Hamma yana jamuljam. Yaqinlarimizni qattiq kutishimiz.
har qaysi xushbo'y ifordan, har qanday ajoyib tamdan va har bir lahzadan rohatlanishimiz mumkin. Qadrdonlarimiz bilan ko'proq vaqt o'tkazishga intilamiz. Chunki endi biz buning qanchalik muhimligini yaxshi anglaymiz va doim buni qadrlaymiz. Biz ko'proq ta'tif ko'rishimiz, bir-birimizni ko'proq tinglashimiz va ko'proq kulishimiz mumkin. Yangi kashfiyotlarimizdan quvonamiz. Yaqinlarimizga ulashgan mehr-muhabbatdan va tansiq dasturxon atrofidagi quvnoq uchrashuvlardan avvalgidan ortiqroq zavqlanamiz. Yangi Fanta Citrus ta'mi qanaqa? Mevali. Quvnoq. Ajoyib. Yangi Fanta Citrus. Samdan lazzatlan. Quvonchga to'lib zavqlan. Ajoyib aksiyaga tayyorlaning. Birinchi qopqoqdanoq kafolatlangan yutuq. Bepul obuna. Musiqa, filmlar va boshqalar. Ko'proq qopqoq, ko'proq yutib olish imkoni. Smartfonlar, o'yin pristavkalari. Kodlarni bizning saytimiz orqali ro'yxatdan o'tkazing. Sovg'alar sari olg'a. Uydamiz. Hamma yana jamuljam. Yaqinlarimizni qattiq xushimiz. Har qaysi xushbo'y ifordan, har qanday ajoyib tamdan va har bir lahzadan rohatlanishimiz mumkin. Qadrdonlarimiz bilan ko'proq vaqt o'tkazishga intilamiz. Chunki endi biz buning qanchalik muhimligini yaxshi anglaymiz va doim buni qadrlaymiz. Biz ko'proq ta'tif ko'rishimiz, bir-birimizni ko'proq tinglashimiz va ko'proq kulishimiz mumkin. Yangi kashfiyotlarimizdan quvonamiz. Yaqinlarimizga ulashgan mehr-muhabbatdan va tansiq dasturxon atrofidagi quvnoq uchrashuvlardan avvalgidan ortiqroq zavqlanamiz. Yangi Fanta Citrus ta'mi qanaqa? Mevali. Quvnoq. Ajoyib. Yangi Fanta Citrus. Samdan lazzatlan. Quvonchga to'lib zavqlan. Aksiyaga tayyorlaning. Birinchi qopqoqdanoq kafolatlangan yutuq. Bepul obuna. Musiqa, filmlar va boshqalar. Ko'proq qopqoq, ko'proq yutib olish imkoni. Smartfonlar, o'yin pristavkalari. Kodlarni bizning saytimiz orqali ro'yxatdan o'tkazing. Sovg'alar sari olg'a. Uydamiz. Hamma yana jamuljam. Yaqinlarimizni qattiq xushimiz. Har qaysi xushbo'y ifordan, har qanday ajoyib tamdan va har bir lahzadan rohatlanishimiz mumkin. Qadrdonlarimiz bilan ko'proq vaqt o'tkazishga intilamiz. Chunki endi biz buning qanchalik muhimligini yaxshi anglaymiz va doim buni qadrlaymiz. Biz ko'proq ta'tif ko'rishimiz, bir-birimizni ko'proq tinglashimiz va ko'proq kulishimiz mumkin. Yangi kashfiyotlarimizdan quvonamiz. Yaqinlarimizga ulashgan mehr-muhabbatdan va tansiq dasturxon atrofidagi quvnoq uchrashuvlardan avvalgidan ortiqroq zavqlanamiz. Yangi Fanta Citrus ta'mi qanaqa? Mevali. Quvnoq. Ajoyib. Yangi Fanta Citrus. Samdan lazzatlan. Quvonchga to'lib zavqlan. Ajoyib aksiyaga tayyorlaning. Birinchi qopqoqdanoq kafolatlangan yutuq. Bepul obuna. Musiqa, filmlar va boshqalar. Ko'proq qopqoq, ko'proq yutib olish imkoni. Smartfonlar, o'yin pristavkalari. Kodlarni bizning saytimiz orqali ro'yxatdan o'tkazing. Sovg'alar sari olg'a. Uydamiz. Hamma yana jamuljam. Yaqinlarimizni qattiq xushimiz. Har qaysi xushbo'y ifordan, har qanday ajoyib tamdan va har bir lahzadan rohatlanishimiz mumkin. Qadrdonlarimiz bilan ko'proq vaqt o'tkazishga intilamiz. Chunki endi biz buning qanchalik muhimligini yaxshi anglaymiz va doim buni qadrlaymiz. Biz ko'proq ta'tif ko'rishimiz, bir-birimizni ko'proq tinglashimiz va ko'proq kulishimiz mumkin. Yangi kashfiyotlarimizdan quvonamiz. Yaqinlarimizga ulashgan mehr-muhabbatdan va tansiq dasturxon atrofidagi quvnoq uchrashuvlardan avvalgidan ortiqroq zavqlanamiz. Assalomu alaykum, qadrli
Aziz yurtdoshlar va bizni sevib iste'mol qiladigan aziz iste'molchilarimiz va jonajon vatanim O'zbekiston barchaga alangali salomlarimizni yo'llab qolamiz. Barchangizga ma'lum, Coca-Cola ichimligi O'zbekiston kompaniyasi joriy yilning iyul oyidan sentyabr oyiga qadar yangi yozgi promo aksiya e'lon qilingan va ushbu aksiya sovrindorlari uchun ajoyib 100 nafar Galaxy S20 телефонлары хамда 250-та Sony PlayStation ойын приставкалары тақдим етіліш имконияты бізге топшырылген вақала верса, бірінші қоқпалтының озыдан ақсыз үчін кафалатланген ажайып ютук ва Яндекс Плюс абонатисы болыш имконияты сізлерге 3 ой давамыда тақдим етіледі. Қала верса, сіз озыңгіз севіп тіңлейдіген мусиқангізні, яки севімлі фильмларыңгізні хам ushbu ilova ostida ko'rishingiz mumkin va qolaversa yana bir ajoyib imkoniyat ushbu Yandex Plus obunachilari uchun 3 oy davomida siz uchun 10%lik chegirmada Yandex taksi xizmati ham taqdim etiladi. Shuning uchun barcha iste'molchilarimizga va barcha obunachilarimizga bizni ekran ortida tomosha qilib turgan yurtdoshlarimizga va ushbu aksiya ishtirokchilariga chin yurakdan omad va zafarlar tilab qolamiz. Mana o'zingiz ko'rib turganingizdek ushbu barabanimizning ichiga koptokchi ortida berkilingan harflar hamda raqamlarni biz birma-bir joylayapmiz va mana shunday ekraningiz o'ng tomon burchagida o'zingiz ko'rib turganingizdek harflarni biz bo'sh katakchalarga joylashtiramiz birma-bir barabanni aylantirgan holda va birma-bir yutuqli promo kodga bosqichma-bosqich yaqinlashamiz va aynan bugungi haftaga belgilangan 10 Galaxy S20 Samsung telefonlari hamda 25 Sony PlayStation o'yin qurilmalarini egalariga topshirish imkoniyati bizlarga taqdim etiladi. Yana bir bora barcha-barchaga omad tilagan holda biz bir necha daqiqalardan so'ng ushbu aksiyani ilk g'oliblari tomon qadamlarni bosqichma-bosqich tashlaymiz. Undan oldin esa bizlarni endi tomosha qilayotgan hamyurtlarimizga, do'stlarimizga ushbu aksiyada ishtirok etish qanday ekanligini tushuntirib o'tamiz. Siz o'zingiz har doim sevib iste'mol qiladigan Coca-Cola ichimligi yoki bo'lmasam Fanta ichimligini sotib olasiz, maxsus promo aksiya ostida ishlab chiqarilgan mahsulotlarimizni. Hajmini esa mutlaqo ahamiyati yo'q. Siz 500 mg yoki bo'lmasam 1 litr hamda 1,5 litrlik ichimliklarimizni sotib olishingiz mumkin. Albatta qopqoq ostida esa sizlar uchun kod beriladi va ushbu promo kodlarni siz bizning sahifamizga joylashtirasiz va bevosita ushbu aksiya qatnashchisi bo'lasiz. Unutmang, yana bir iltimosimiz bo'ladi kompaniyamiz nomidan barcha ushbu aksiya qatnashchilari uchun siz jo'natgan promo kodlarni qopqoqlarni saqlab qo'yishingizni biz sizdan iltimos qilib qolamiz va ushbu ma'lumotnomalar tizimini to'ldirayotganda esa o'z telefon raqamingizni to'liq ravishda yozishingizni hamda ismi sharifingizni to'liq ravishda yozishingizni sizdan so'rab qolamiz, iltimos qilib qolamiz. Hozir esa bir necha soniyalardan so'ng, hayajonli daqiqalardan so'ng esa biz albatta bugungi haftani g'oliblariga qaragan holda ushbu ilk qadamlarimizni tashlaymiz va o'ylaymizki, bugun ham o'tgan hafta singari juda ham ko'p jo'natganlarga, o'z egalariga, uylariga ushbu sovg'alarni yetkazib berishni ta'minlaymiz. Albatta, o'zingizga ma'lum, bugungi kunda yurtimizda pandemiyani hisobga olgan holda Coca-Cola kompaniyasi siz yutib olgan barcha sovrinlarni uyingizga yetkazib berishni o'z zimmasiga oladi va albatta sizlar bilan xodimlarimiz, mas'ul xodimlarimiz bog'langan holda ushbu sovg'alarni shahringizga yetkazib beramiz. Demak, yana bir bora barcha ishtirokchilarimizga omad tilagan holda ushbu ajoyib imkoniyatni qo'ldan boy bermang deb qolamiz ushbu aksiyaga qatnashmayotgan hamyurtlarimizdan va biz boshlaymiz. Marhamat, mana o'zingiz ko'rishingiz mumkin. Bizda ilk son mavjud va bu 7 son o'zingiz ko'rib turganingizdek ekranlaringizdan bo'sh ilk katakka ushbu raqamni joylashtiramiz va
davom etamiz. Mana shunday hozir bir daqiqa e'tiboringizni qaratishingizni so'ragan bo'lar edim. Mana bunday texnik nosozliklarga ko'ra biz o'z obunachilarimizdan oldindan uzr so'raymiz va mana shunday holatlarda esa biz ularni qaytarib joylaymiz barabanga. O'yinimiz va ushbu aksiyamiz mutlaqo shaffof bo'lishini biz 100% ta'minlaymiz. Shuning uchun ham yana bir bora urinib ko'ramiz. Marhamat. Va bizda navbatdagi son yoki bo'lmasam navbatdagi harf bu B harfi o'zingiz ko'rishingiz mumkin hurmatli kuzatuvchilar va biz uni bo'sh bo'lgan ikkinchi katakka joylaymiz va mana shunday ochilgan holatdagi o'zingiz ko'rishingiz mumkin harflarimizni esa biz qaytarib joylaymiz va ushbu ko'rsatilgan harflar esa iltimos qilamiz e'tibor berishingizni bizda mana bu yerda maxsus sonlarda yoki bo'lmasam harflar ketma-ketligida kirgizilmagan bo'lsa uni ushbu idishchaga joylaymiz vaqtdan yutish sifatida. Davom etamiz. Marhamat. Va bizning sehrli koptokchalarimiz ortidagi navbatdagi harf yoki son. Ha, bu 9 son edi. Agar bu yerda mana ekranlaringizda ko'rishingiz mumkin 9 soni bizda mavjud emas. Shuning uchun biz uni avtomatik tarzda chiqarib yuboramiz. Bizda esa E harfi mavjud emas. Afsuski bunday harf yo'q. Biz ham uni chiqarib yuborishga majbur bo'lamiz va mana shunday holatlarni esa yana bir bor e'tiboringizni qaratishingizni so'raymiz. Biz ularni qaytarib joyiga solgan holda davom etamiz. Marhamat. Va navbatdagi koptokcha ortidagi son bu 0 soni edi. Afsuski 0 soni o'zingiz ko'rib turganingizdek bizda mavjud emas. M harfi, M harfi bizda bor. Kechirasiz, W ekan. W harfi bizda afsuski yo'q. Biz esa uni mana shu bo'sh idishlarga qatorida joylashtiramiz. Y harfi bizda mavjud va biz uni bo'sh bo'lgan navbatdagi katakka joylashtiramiz. Va marhamat o'zingiz ko'rishingiz mumkin bizda ushbu promo kodlar hamda 7 raqami va Y harfi promo kodlari ostida 727 ta ishtirokchimiz borlar. Ularni har birlariga omad tilab qolamiz va bu yerdagi bor bo'lgan sonlarni yoki bo'lmasam harflarni qaytarib barabanga joyladik va davom etamiz. Marhamat. Bizda navbatdagi harf yoki sonni ko'rishimiz mumkin va ushbu son esa 5 raqami ekan. 5 raqami bizda afsuski mavjud emas. Hurmatli yurtdoshlar, biz 5 raqamini joyiga qo'yamiz va o'zim qo'limda mana shunday qilib aralashtirgan holda yana bir urinishni amalga oshiramiz va bizda T harfi mavjud emas afsuski. Yana bir bora barabanni aylantiramiz va so'nggi yurishni amalga oshiramiz. K harfi bizda afsuski mavjud emas. X harfi ham bizda yo'q, afsus. C harfi bizda bor va biz uni bo'sh bo'lgan navbatdagi katakchaga joylashtiramiz va ko'rib turganingizdek ushbu 7 Y hamda C harflari promo kod jo'natgan ishtirokchilarimiz 14 kishini tashkil etadi. Ikki raqami bizda mavjud emas. P raqami ham, P kechirasiz, P harfi ham bizda yo'q.
N harfi ham bizda mavjud emas. Bizga kerak bo'lgan harflarni siz ekraningizda ko'rishingiz mumkin. Yana bir urinishni amalga oshiramiz. H harfi ham bizda yo'q, afsus. A harfi bizda mavjud emas. Yana bir urinish. V harfi bizda yo'q, o'zingiz ko'rib turganingizdek. So'nggi urinish va G harfi, kechirasiz, G harfi, G lotin alifbosida va ingliz alifbosida aytilgan bo'lsak, G harfi yoki lotin alifbosida aytadigan bo'lsak, G harflari bizda bor va biz uni bo'sh bo'lgan 4-chi katakchaga joylashtiramiz va ishtirokchilarimiz 17 tadan 3 nafarga qisqarishadi va 8, 9 hamda C sonlari hamda harflari ishtiroki ostida 3 ishtirokchimiz borlar. Ularga omad tilab qolamiz. Ularning aynan birlari hozir Samsung Galaxy S20 smartfoni egalari bo'ladilar. F harfi bizda yo'q. S harfi ham bizda mavjud emas. Yana bir urinishni amalga oshiramiz va bir ishtirokchimiz 8 soni bizda bor va 8 sonini biz kirgizamiz va bizda g'olibimiz ham borlar. Ularga ajoyib bo'lgan yangi Galaxy S20 telefonlari muborak bod bo'lsin deb qolamiz va xodimlarimizdan iltimos qilamiz ularni telefon orqali biz bilan bog'lab berishlarini. Marhamat, ism shariflari bilan o'zingiz tanishingiz ham mumkin. Abdumannopov Doniyorjon, sizga qarsak va chin dildan tabriklarimiz alangali tarzda yo'llanib qolinadi. Sizni chin yurakdan muborakbod etamiz. Hozir esa telefon orqali siz bilan bog'lanishga harakat qilib ko'ramiz. Alo, assalomu alaykum. Alo, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Abdumannopov Doniyorjon, shundaymi? Yangi bozordan aytyapman. Kechirasiz, biz sizni Coca-Cola kompaniyasi nomidan bezovta qilyapmiz. Siz bizning yozgi promo aksiyamizda ishtirok etgan ekansiz va siz ajoyib bo'lgan promo kodlarni bizni sahifamizga joylashtirgan ekansiz. Shundaymi? Biz sizni chin yurakdan muborakbod etib qolamiz. Siz bugungi haftaga belgilangan 10 Galaxy S20 telefonlari va 25 Sony PlayStation oyun qurilmalarini aynan biri sizniki bo'ldi. Ya'ni siz Samsung Galaxy S20 smartfonini yutib oldingiz. Tabriklaymiz. Rahmat sizga ham, bizga ishtirokingiz uchun, bizga ishonganingiz uchun. Doniyorjon, qayerda istiqomat qilasiz? Qo'qonda. Qo'qon shahrida. Juda ham yaxshi. Bugungi kundagi yurtimizdagi pandemiyani hisobga olgan holda bizni mas'ul xodimlarimiz sizga telefon orqali bog'lanishadi va uyingizga sizni sovriningizni yetkazib berishadi degan umiddamiz va mana shu yaqin kunlarda siz bilan ular bog'lanishadi. Sizga yana bir bora ishtirokingiz labey. Xo'p, bo'ladi. Albatta, bizning xodimlarimiz sizga qo'ng'iroq qilishganida siz qayerda turish manzilingizni aniqroq qilib ularga tushuntirib berasiz va ular sizga albatta sizning sovriningiz, ya'ni Galaxy S20 telefonini uyingizga yetkazib berishadi. Xayr, salomat bo'ling. Rahmat ishtirokingiz uchun. Yana bir bora sizni chin yurakdan muborakbod etamiz. Rahmat, salomat bo'ling. Mana hurmatli yurtdoshlar, biz ham bugungi kunga belgilangan 10 Galaxy S20 telefonlari hamda 25 PlayStation oyun qurilmalarini o'ynashni boshladik va ilk ishtirokchimizga atalgan birinchi sovrinni egasini ham topib oldik. Demak, davom etamiz. Navbatdagi g'olibimiz ham 10 endi 9
Galaxy S20 telefonlarni aynan biri ularniki bo'ladi va bizda E harfi mavjud, uni bo'sh bo'lgan birinchi katakchaga joylaymiz. Navbatdagi urinishni o'zim amalga oshiraman va 2 soni bizda bor, 2 sonini ham kirgizamiz, marhamat. Va E hamda 2 soni ostidagi promo kodlarni jo'natgan ishtirokchilarimiz ko'rib turganingizdek 752 nafarni tashkil etadi. Demak, Q harfi ko'rishingiz mumkin. Marhamat qilib yana bir bora nazar tashlang va Lotin alifbosida esa Q harfi bo'ladi va biz uni afsuski yo'qligi uchun mana bunday maxsus idishlarga joylab qo'yamiz va navbatdagi koptokcha ortidagi harfimiz esa bu Q harfi. Q harfi bizda mavjud emas, shuning uchun ularni ham chiqarib qo'yamiz. Marhamat, navbatdagi harf bizda T harfi. T harfi esa bizda mavjud emas. Mana bunday ko'rinishlarni esa biz yana bir bora eslatib o'tamiz. Bu ochilgan, avtomatik tarzda ochilgan koptokcha 7 raqam bizda yo'q va shuning uchun biz uni avtomatik tarzda chiqarib qo'yishni lozim topdik. Marhamat. Va bizda G harfi bor, uni bo'sh bo'lgan navbatdagi katakka joylashtiramiz va ko'rib turganingizdek ushbu E2 hamda G harfi ostidagi promo kodni jo'natgan ishtirokchilarimiz 567 nafar ishtirokchilarni tashkil etishadi va ularga omad tilagan holda mana shunday harflarni o'zingiz ko'rib turgan bo'lishingiz mumkin, sonlarni va bu yerda chiqib ketgan harf yoki sonlarni esa biz qaytarib barabanga joylaymiz. Aynan mana shu joylangan koptokchalar ortida g'olibimiz bo'lgan bo'lishlari bu bejiz emas. Yana bir bora omad tilaymiz va davom etamiz. Marhamat, ko'rishingiz mumkin, H harfi bizda mavjud va biz uni joylashtiramiz va mana shunday promo kod ostida esa bizni 24 nafar ishtirokchilarimiz borlar va ularga bo'lgan qadamlarni esa biz dadil ravishda yana tashlashda davom etamiz. Demak, A harfi bizda mavjud emas, uni chiqarib tashlaymiz. Navbatdagi urinishni esa men amalga oshiraman. 8 soni bizda mavjud. Biz uni bo'sh bo'lgan 5-chi katakka joylaymiz. Marhamat, 24 nafar ishtirokchilarimizdan 4 nafarga ishtirokchilarimiz qisqardi. 20 nafarlari u yerdan chiqib ketdilar va ekraningizda ko'rib turganingizdek chiqib ketgan sonlarni yoki bo'lmasam harflarni biz qaytarib joylaymiz barabanga va davom etamiz. Ноль соны бізді мавжуд емес. W харфіні көрішіңіз мүмкін, лекен ұл бізді мавжуд емес. G харфі бізді мавжуд емес. 7 soni bizda mavjud va biz uni navbatdagi bo'sh katakka joylaymiz. Balkim g'olibimiz bordilar, borlar va marhamat qilib g'olibimiz bilan ham tanishishingiz mumkin. Ismlari arz bo'lsa kerak, adashmasam, agar yoki bo'lmasam ular shunchaki bugungi zamonaviy tilda niklarini yozgan bo'lishlari ham mumkin, lekin boya aytib o'tganimizdek hurmatli ushbu aksiya ishtirokchilari imkoni qadar o'z ismi sharifingizni to'liq ravishda kirgizing va telefon raqamingizni va agar ilojisi bo'lsa albatta jo'natgan promo kodli qopqoqlarni saqlab qolishingizni sizdan so'rab qolamiz. Demak, ular bilan bog'lanishga harakat qilamiz. Ars ismli ishtirokchimiz. Alo, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xayrli kun, sizni Coca-Cola kompaniyasi nomidan bezovta qilyapmiz. Va siz bizning promo aksiyamizda qatnashgan ekansiz, ismingizni Ars deb yozgan ekansiz. To'liq ismingiz ham shundaymi? Yo'q.
Кличка просто. Ага, ва шунчаки сизни никингиз деб айтамиз ва толиқ исмингиз билан танишсак бўладими? Orziqulov Jasurbek, sizmi? Orziqulov Jasurbek, juda ham xursandmiz va siz jo'natgan qopqoq ostidagi promo kod hozir yutuqli bo'lib chiqdi va aynan siz bugungi haftaga belgilangan 10 ta Samsung Galaxy S20 telefonlarning ikkinchisi aynan sizniki bo'ldi. Sizni chin yurakdan muborakbod etib qolamiz. Rahmat. Xursandmisiz? Ha, xursandman. Juda ham yaxshi. Qayerda istiqomat qilasiz? Ola, Guliston shahrida. Gulistondan juda ham xursandmiz. Kechirasiz, siz ushbu jo'natgan qopqoqli promo kodli qopqog'ingizni saqlab qolganmisiz? Saqlab qolganmiz. Juda ham yaxshi va ushbu qopqoqni yo'qotmasligingizni iltimos qilamiz. Bordi-yu, qaysi qopqoqdan yutuq chiqqanligi ekanligini siz topa olmayotgan bo'lsangiz, bizning sahifamizga har haftada g'olib bo'lgan ishtirokchilarimizni ism-shariflari va yutuqli bo'lgan promo kodlarni biz sahifamizga joylaymiz. U yerdan siz ko'rib olib, aynan qaysi qopqoq ekanligini topib olishingiz mumkin va iltimos qilamiz ushbu qopqoqni saqlab olishingizni va sizga xodimlarimiz albatta kun davomida qo'ng'iroq qilishadi va sizning ajoyib telefon sovriningizni o'z uyingizga yetkazib berishadi. Qachon qulatdi? Yaqin kunlarda, yaqin soatlarda mana ushbu aksiyadan so'ng xodimlarimiz bizni qizg'in tarzda g'oliblarimizni O'zbekiston bo'ylab sovrinlarni yetkazib berish bilan shug'ullanishadi. Qabulish telefon orqali, nomer orqali chiqishadi. Albatta, ushbu raqamingizga qo'ng'iroq qilishadi va raqamingiz doim faol tarzda bo'lishini sizdan iltimos qilib qolamiz. Rahmat, katta. Ishtirokingiz va ishonchingiz uchun rahmat, xayr salomat bo'ling. Rahmat. Mana ko'rib turganingizdek, ikkinchi telefon ham o'z egasini topdi. Biz esa uchinchi telefon aynan kimniki bo'lishi mumkin ekanligida davom etamiz. S harfi bizda bor va biz uni birinchi bo'lgan bo'sh katakka joylashtiramiz. Ikki sonini ko'rishingiz mumkin, bizda ikki soni ham mavjud. Va barabanni yana bir bor aylantiramiz. W harfini ko'rishingiz mumkin. W harfi bizda mavjud emas, afsuski. Bir soni bizda yo'q, shuning uchun ham biz uni chiqarib yuboramiz. Navbatdagi urinish. N harfini ko'rishingiz mumkin, lekin afsuski bizda yutuqli ketma-ketlikda ushbu harf mavjud emas. Mana shunday ochilib ketgan sonlarni biz yana bir bora o'zingiz guvohligingizda chiqarib tashlaymiz. Va navbatdagi ajoyib bo'lgan qoptokchamiz ortidagi bu 000 kechirasiz, O harfi edi. Ular juda ham bir-biriga o'xshab ketishadi va boya ko'rib turganingizdek bizda ochilib ketgan harfni ham biz qaytarib joyladik va davom etamiz. E harfini ko'rishingiz mumkin va E harfi bizda bor, uni bo'sh bo'lgan 3-chi katakchaga joylashtiramiz. Va 731 nafardan ishtirokchilarimiz 644 nafarga qisqarishadi va ekranlaringizda ko'rib turgan mana shunday sonlarni hamda harflarni mana bu yerdagilarni biz o'yinimiz qonun qoidasiga asosan yana qaytarib barabanga joylaymiz va bugungi o'yinimizda davom etamiz. Eslatib o'tamiz yana bir bora, hurmatli yurtdoshlar, ushbu promo kodlarni bizning sahifamizga joylayotganingizda maxsus mana shu qopqoqlarni saqlab qolishingizni iltimos qilamiz va imkoni qadar ism-sharifingizni, telefon raqamingizni to'liq ravishda kirgizishingizni sizdan so'rab qolamiz. Marhamat qilib harflarni hamda sonlarni biz joylayapmiz barabanga birma-bir. Va davom etamiz. Albatta yana bir bora navbatdagi telefon egalariga omad tilaymiz.
Koptokcha ortida berkilingan navbatdagi son yoki bo'lmasam harf bizga taqdim etilyapti. O harfi bizda bor. Biz uni bo'sh bo'lgan katakka joylaymiz va 27 nafarga ishtirokchilarimiz qisqaryaptilar. Navbatdagi urinishni o'zim amalga oshiraman, harakat qilib ko'raman g'olibimizni aniqlashda. Mana bunday holatlarga e'tibor berishingizni iltimos qilgan bo'lar edik. Bu bizning ekranlarimizda bor, bu yutuqli harflarga aylanishi mumkin. Shuning uchun ularni ochilib ketganligini hisobga olgan holda biz yana bir bora barabanga joylaymiz. Hech qanday e'tirozlar bo'lmasligi uchun albatta. Kechirasiz va yana bir bora va yana bir bora qandaydir bir sehrgarlik bilan negadir yana bir T harfi bizda borlar. Mana bugun ular haqiqatdan ham g'olib bo'lishlari peshonalariga yozilgan ekan. Mana o'zingiz ko'rishingiz mumkin. Bu yerda hech qanday yozuvlar yoki bo'lmasam anglatuvchi harflar yoki bo'lmasam ishoralar yo'q. Ularni hammasi birdek qip-qizil. Mana o'zingiz ko'rishingiz mumkin va g'olibimizni ham ism-shariflarini ekranlarda tomosha qilishingiz mumkin. O'qishingiz mumkin. Xodimlarimiz esa hozir ushbu navbatdagi g'olibimiz bilan bizni telefon orqali bog'lab berishga harakat qiladilar. Demak, Mirsunnat Orifov. Hozir ularga telefon orqali bog'lanishga harakat qilamiz va bugungi ajoyib sovg'alar bilan ularni muborakbod etish bizga nasib etadi degan umiddamiz. Alo. Alo, assalomu alaykum, xayrli kun. Assalomu alaykum. Mirsunnat Orifov, shundaymi? Ismi sharifingiz. Juda ham xursandmiz. Biz sizni Coca-Cola kompaniyasi nomidan bezovta qilyapmiz. Siz bizning yangi yozgi promo aksiyamizda ishtirok etgan ekansiz. Ya'ni o'zingiz sevimli iste'mol qiladigan ushbu ichimliklarni qopqoqlarni bizning sahifamizga joylagan ekansiz va ushbu kod sizda g'olibli, sovrinli bo'ldi va siz aynan bugungi belgilangan ajoyib Samsung Galaxy S20 telefonini egasi bo'ldingiz. Biz sizni chin yurakdan muborakbod etamiz. Hop-hop. Ishonmayapsiz-ha? Menimcha siz ishonmayapsiz. Bu tabiiy holat. Bu tabiiy holat. Oldin ham mana shunday aksiyalarda g'olib kelganmisiz? Yo'q, demak bu birinchisi. Va buni davomiylik bo'lishini biz sizga tilab qolamiz. Demak, Mirsunnat, sizdan endi bir iltimosimiz bo'ladi. Qayerda istiqomat qilasiz agar sir bo'lmasa? Toshkentda. Toshkentda juda ham yaxshi. Sizga yaqin kunlar davomida xodimlarimiz, mas'ul xodimlarimiz ushbu raqamingiz orqali siz bilan bog'lanishadi va yurtimizdagi ushbu pandemiyani hisobga olgan holda sizga o'z sovriningizni uyingizga yetkazib berishni ta'minlashadi. Sizdan esa iltimosimiz faqat shundan iborat bo'ladiki, doimo telefoningizni faol ravishda ushlashingizni iltimos qilib qolamiz sizdan. Yo'q, bu hazil huzul emas, chunki biz sizni ismi sharifingizni to'liq ravishda aytyapmiz. Qopqoq sizni yoningizda bo'lsa, olishingizni iltimos qilamiz va biz sizga ushbu jo'natgan promo kodingizni aytib beramiz. Okay, lekin bir uyimda yotibdi, bir 15-20 jo'natdim, deyman. Qaysi birligini bilmayman. Tushundim, tushundim. Men sizni tushundim va bugungi hozirgi aksiya o'tkazilib bo'lingandan so'ng bizning sahifamizga g'oliblarimizning ism-shariflari va aynan qaysi promo kodlar yutuqli ekanligini yoziladi. Ularda albatta katta qilib biz chiqarib qo'yamiz. Siz esa ushbu aynan qaysi jo'natgan qopqog'ingizni yoningizda olib va uni yo'qotmasligingizni ta'minlasangiz, shuni o'zi bizga kifoya bo'ladi. Bo'ldi, xo'p. Rahmat, salomat bo'ling, o'zingizni va oila a'zolaringizni asrang. Xayr, salomat bo'ling. Davom etamiz azizlar, davom etamiz. B harfi ko'rishingiz mumkin. Marhamat, B harfini biz birinchi katakka joylashtiramiz. U harfimiz bizda afsuski mavjud emas ekan va marhamat ko'rishingiz mumkin C harfi va biz bor bo'lsa agar uni ilk katakchaga joylashtiramiz va davom etamiz. Ma
Marhamat ko'rishingiz mumkin H harfi. Ha, u bizda afsuski yo'q. Navbatdagi urinish. Yana bir bor T harfi. Negadir bugun faqatgina T harfli promo kodli ishtirokchilarimizni omadlari kelyaptimi yoki men faqatgina ushbu koptokchani olyapmanmi bilmadim. Lekin afsuski u yo'q bizda hozir. Besh soni ko'rishingiz mumkin. Bizda besh soni mavjud emas. Chap qo'l bilan aralashtirib, o'ng qo'l bilan olyapman. Shuni ham e'tibordan chiqarmasligingizni so'rab qolaman. F, F harfi bizda yo'q, afsuski. Biz ham chiqarib qo'yamiz. E harfi bizda mavjud emas. Navbatdagi urinish. 7. 7 raqami bizda yo'q. G harfini ko'rishingiz mumkin va u bizda mavjud. Biz uni bo'sh bo'lgan ikkinchi katakchiga joylaymiz. 7148 nafar ishtirokchilarimizdan ular hozirgina 667 nafarga qisqardilar va bor bo'lgan harflarni biz albatta joylaymiz, qaytarib o'z joylariga va davom etamiz. C harfi bizda bor, lekin bu ochilib ketgan harflik uchun yana qaytarib joyiga solamiz. O'zingiz ko'rishingiz mumkin. Hech qanday e'tirozlar yuz bermasligi uchun biz uni qaytarib joyiga solamiz. Marhamat. O harfi bizda yo'q. Bizda Y harfi afsuski ekranlarimizda yo'q. L harfi ham bizda mavjud emas. Va bizda 9 soni bor, lekin afsuski ekranda yo'q. K harfi bizda yo'q. Yana bir urinishni amalga oshiramiz. P harfi bizda afsuski mavjud emas. Va marhamat ko'rishingiz mumkin. C harfi bizda bor, uni joylashtiramiz. Ishtirokchilarimiz 667 nafardan 461 nafarga qisqarishmoqda. Ekranlaringizda ko'rib turganingizdek, biz mana shu yerdagi bor bo'lgan harflarni hamda sonlarni qaytarib mana bu yerdan joyiga, yana faollashtirish nuqtasiga joylashtiramiz. Ushbu raqamlar yana faol ravishda bo'ladi va bizning navbatdagi ajoyib yutug'imiz Galaxy S20 smartfonini egasi ushbu sonlar yoki harflar ortida bo'lishligisi mubolag'a emas va ushbu navbatdagi telefon egasi esa O'zbekistonimiz bo'ylab, O'zbekistonimizning barcha shahar va viloyatlardan ham bo'lishlari mumkin va ularga bizni tomosha qilayotganlarga ushbu aksiyada ishtirok etish imkoniyatini qanday qabul qilish kerakligi haqida o'ylayotganlarga esa ham buni o'rini juda ham oson ekanligini sizlarga aytib o'taman. Maxsus aksiyalik mahsulotlarimizni, ichimliklarimizni sotib olasiz va ajoyib ichimliklarni iste'mol qilish ravishida birgalikda ushbu qopqoqlar ostidagi kodlarni bizni saytimizga joylashtirasiz va bevosita ushbu aksiya ishtirokchisiga aylanasiz. Davom etamiz, marhamat. Y harfini ko'rishingiz mumkin. Bizda ushbu harfimiz mavjud va biz uni joylashtiramiz 4-chi bo'sh katakchaga va 17 nafarga ishtirokchilarimiz qisqarmoqdalar, ko'rishingiz mumkin. Hayajonli daqiqalar. Biz esa yana bir bora agar bordi-yu chiqib ketgan harflar bo'lsa ularni joylashtiramiz. Aksiya qatnashchilari, ishtirokchilariga esa yana bir iltimosimizni aytib o'tamiz. Hurmatli yurtdoshlar, qadrli do'stlar, jo'natgan barcha qopqoqlaringizni saqlab qolishingizni sizdan iltimos qilamiz va
Va bizda esa barabanimiz va ushbu sonlar harflar ko'rib turganingizdek hammasi jamuljam, biz esa davom etamiz. Marhamat, ko'rishingiz mumkin. C harfi bizda ekranlarimizda yo'q, shuning uchun ular avtomatik tarzda ularni chiqarib yuboramiz, ularni ochilib ketganligini hisobga olgan holda. Marhamat. To'qqiz. To'qqiz soni bizda mavjud va biz uni bo'sh bo'lgan 5-chi katakka joylaymiz. Balkim g'olibimiz bor bo'larlar, balkim yo'q. G'oliblarimiz ikkitaga qisqardilar. Aynan birlariga 6 va aynan ikkinchilariga esa U harflari zarur bo'ladi va mana shunday bitta son hamda bitta harf qaysidir ishtirokchimizni baxtli qiladi degan umiddamiz. Bu aynan qaysi ma'noda ushbu aksiyamizni g'olibiga aylanadilar va ajoyib telefon egasi bo'ladilar. Demak, hayajonli daqiqalar. Ikkitagina son, kechirasiz, bitta son va bitta harf bizga zarur bo'ladi. Bizdan yiroqlashmang, kuzatishda davom eting. Marhamat. G harfi bizda yo'q, afsuski. D harfini ham o'zingiz ko'rishingiz mumkin, bizda mavjud emas. L harfini ko'rishingiz mumkin. R harfi, marhamat, bizda afsuski mavjud emas. 6! 6 soni bizda bor va bizda g'olibimiz ham bor bo'lsalar kerak, ular bilan tanishamiz. Marhamat. Shukrullo Hamidullayev, biz sizni chin yurakdan tabriklaymiz. Agar bizni ekran qarshisida tomosha qilayotgan bo'lsangiz, sizni chin yurakdan muborakbod etamiz. Coca-Cola promo aksiya yozgi 2020 tomonidan sizga belgilangan navbatdagi 100 ta Galaxy S20 smartfonlarning aynan biri sizniki bo'ldi. Yurtdoshlarimizga va ishtirokchilarimizga yana bir bora eslatib o'tamiz. Ushbu aksiya iyul oyidan sentyabr oyiga qadar davom etadi va har hafta 10 ta Galaxy S20 telefonlari va 25 ta Sony PlayStation o'yin pristavkalari o'ynaladi. Ya'ni ushbu ajoyib sovg'alar yurtdoshlarimizga yetkazib beriladi. O'ylaymizki, kompaniyamiz tomonidan bugungi kundagi pandemiya bo'lganligi sababli biz yurtdoshlarimizga ularga yana bir ko'tarinki kayfiyat ulashishdan juda ham mamnunmiz. Va ushbu sovg'alarni esa biz albatta o'z egalariga yetkazamiz. Ularning yuzidagi kulgu tabassumini ko'rish esa bizga olam-olam quvonch bag'ishlaydi. Alo, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Shukrullo Hamidullayev, shundaymi ismi sharifingiz? Biz sizni chin yurakdan muborakbod etamiz. Siz bizning Coca-Cola promo aksiyamizda ishtirok etgan ekansiz va siz jo'natgan promo kod sovrinli bo'lib chiqdi. Siz Galaxy S20 telefonini yutib oldingiz. Biz sizni chin yurakdan muborakbod etamiz. Rahmat. Keling, endi yaqindan tanishsak, siz qayerda istiqomat qilasiz? Toshkent shahridan. Juda ham xursandmiz. Shukrullo, biz sizdan iltimos qilamiz, telefoningiz hamisha faol ravishda bo'lishini va albatta sizga mas'ul xodimlarimiz qo'ng'iroq qilishadi va uyingizga ushbu sovriningizni yetkazib berishni ta'minlashadi. Kutamiz, rahmat. Rahmat, salomat bo'ling. Xo'p, rahmat. Biz esa davom etamiz. T harfi, marhamat, ko'rishingiz mumkin, uni bo'sh bo'lgan katakchaga joylaymiz. Navbatdagi urinishni ham amalga oshiraman, marhamat. K harfi agar bizda bor bo'lsa, ekranlaringizda agar ko'rib turgan bo'lsangiz, uni ham bo'sh katakka kirgizamiz. Afsuski, u yo'q, mavjud emas. Biz esa davom etamiz. Marhamat, yana bir bora T harfi. Bugun T harfi juda ham faol nimagadir. Haqiqatdan ham o'zim ham juda ham ta'jubdaman. Mana shunday T harfi, boya aytib o'tgandek, ular bir xil.
Koptoklar bir xil, lekin T harfi juda ham faol. 0 0 soni bizda mavjud emas. U harfini ko'rishingiz mumkin, bizda yo'q, afsus. G harfi bizda bor, marhamat, uni joylashtiramiz. 742 nafar ishtirokchilarimizdan 10 nafarga ishtirokchilarimiz qisqaryaptilar va ularga kerak bo'lgan G hamda H, G hamda H harflari bo'ladi. Agar uni lotin, kechirasiz, ingliz alifbosida aytadigan bo'lsak. Davom etamiz. Ikki. Ikki soni bizda yo'q. N harfini ko'rishingiz mumkin, afsuski u bizda mavjud emas. E harfi bizda yo'q. Bizga kerak bo'lgan harf sizning ekranlaringizda. 5 soni bizda mavjud emas. Yana bir urinishni amalga oshiramiz. M harfi ham bizda yo'q. Va bizda G harfi bor, marhamat, ko'rishingiz mumkin, uni joylashtiramiz. Ishtirokchilarimiz 10 tadan balkim qisqarar. Ha, 8 taga qisqardilar va bizda chiqib ketgan F, H hamda I harflarni biz joylashtiramiz. Marhamat, davom etamiz. A harfi bizda mavjud emas. O. O harfi ham bizda yo'q. B harfi ham bizda mavjud emas. F harfi bizda bor va biz uni joylashtiramiz navbatdagi bo'sh katakka va ishtirokchilarimiz 8 tadan balkim degan edim. Balkim g'olibimiz bordirlar, balkim yo'q demoqchi edim. Afsuski, g'oliblarimiz bizni ko'p kuttirmagan holda yaqqol ismi shariflari bizni ekranlarimizda namoyon bo'ldilar. Navbatdagi g'olibimiz esa Mehriddin Mahkamov ekanlar. Hozir biz ular bilan telefon orqali bog'lanishga harakat qilib ko'ramiz va hurmatli yurtdoshlar, yana bir bora sizlarga eslatib o'tamiz, ushbu jo'natgan barcha qopqoqlar ostidagi promo kodlaringizni, qopqoqlarni saqlab qolishingizni sizdan iltimos qilib qolgan holda sizlarni ushbu ajoyib sovg'alarda ulashishda va sizlarga ajoyib kayfiyat bag'ishlashda biz davom etamiz va bugungi kunga belgilangan 10 Galaxy S20 telefonlari hamda 25 har haftada o'ynaladigan 25 Sony PlayStation o'yin pristavkalari bizga YouTube sifatida qo'yilgan har haftada. Va ushbu aksiyamiz esa yana bir bora eslatib o'tamiz, joriy yilning avgustidan iyul oyigacha davom etadi. Afsus, bizning g'olibimiz telefon go'shagini ko'tarmayaptilar. Afsus. Ularni biz jonli efirga olib chiqa olmadik, lekin albatta xodimlarimiz ular bilan bog'lanadilar degan umiddamiz. Ketdik. Ikki. Ikki raqam bizda mavjud va biz uni joylashtirdik. Ikki raqam bu yerda yana bir bora aktiv ekanligini ko'rishingiz mumkin. Shuning uchun biz uni barabanga yana qaytarib joylashtiramiz. Va F harfi bizda bor. F harfini ham qaytarib joyiga solishdan oldin, u harf bizda mavjud emas ekan. T harfini ko'rishingiz mumkin. Biz uni avtomatik tarzda chiqarib tashlaymiz. 0. 0 soni ham bizda yo'q. E harfi bizda mavjud va biz ushbu harfni bo'sh bo'lgan 3-chi katakchaga joylashtiramiz va ishtirokchilarimiz esa 2 nafarga qisqaryaptilar. 2 nafarga, aynan ularni birlariga 7 va 8 raqamlari zarur bo'ladi. Marhamat. Bizda O harfi yana bir bora va D harfi ham bizda afsuski yo'q.
Navbatdagi urinishni amalga oshiramiz va koptokcha ortidagi K harfini guvohi bo'lishimiz mumkin. A harfi ham bizda afsuski mavjud emas. Ko'rishingiz mumkin, bu M harfi edi. M harfi ham bizda yo'q va biz ham uni chiqarib yuboramiz. Bir soni afsuski bizda aktiv tarzda emas. Faol bo'lgan sonlarimizni ko'rishingiz mumkin. Z harfi u ekranlaringizning o'ng tomonidan joy olgan va marhamat 9 sonini ham ko'rishingiz mumkin. Bizga kerak bo'lgan sonlar 7 hamda 8 raqamlaridir. Va biz ularni qidirishda davom etamiz. Tor soni bizda mavjud emas. 7 bor, marhamat, 7 raqamini biz joylaymiz va g'olibimizni ismi shariflari bilan tanishamiz. Ismlari Asilbek Shodiyev ekan. Biz ularni chin yurakdan muborakbod etamiz. 7 raqami ko'pchilik aytgandek u baxtli raqam deydi. Balkim shuning uchun ham hozir omad ularga kulib boqqan bo'lishligisi mumkin. Aziz yurtdoshlar, biz shunchaki bu omad deymiz va ushbu omadli ishtirokchimizga qo'ng'iroq qilib ular bilan bog'lanishga harakat qilamiz va ularni ham bugungi ajoyib sovrin bilan muborakbod etish imkoniyati bizga taqdim etiladi degan umiddaman. Marhamat, bizni ajoyib bo'lgan uzun tovushlarimiz bor. Alo. Alo, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Asilbek Shodiyev ismi sharifingiz shundaymi? Shunaqa. Biz sizni Coca-Cola kompaniyasi nomidan bezovta qilyapmiz. Siz bizning yozgi 2020 promo aksiyamizda ishtirok etgan ekansiz, shundaymi? Shunaqa. Juda ham xursandmiz va siz bizning tomonimizdan belgilangan 100 ta Galaxy S20 telefonlarni aynan birini egasi bo'ldingiz. Biz sizni chin qalbimizdan muborakbod etamiz. Rahmat, rahmat. Qayerda istiqomat qilasiz? Qashqadaryoda. Qashqadaryoda, juda ham yaxshi. Demak, Asilbek, telefon raqamingiz doimo faol ravishda bo'lishini sizdan iltimos qilib qolamiz. Mas'ul xodimlarimiz albatta siz bilan bog'lanishadi va pandemiyani hisobga olgan holda sizning ajoyib sovriningizni uyingizga yetkazib berishni ta'minlashadi. Rahmat. Rahmat sizga ham, salomatligingizni va o'zingizni, oila a'zolaringizni asrang. Sog' bo'ling. Rahmat, salomat bo'ling. Rahmat, davom etamiz. A harfini ko'rishingiz mumkin. Bizda bor bo'lsa, uni bo'sh katakka joylashtiramiz. Bizda bor. Bizda A harfimiz borligi uchun yana uni qaytarib joylaymiz. Boya aytib o'tganimdek, T harfi bizda juda ham faol, u hozir ham avtomatik tarzda ochilib ketdi. T harfi lekin bizda ekranlarimizda faol emasligi uchun biz uni chiqarib turamiz. P harfini ko'rishingiz mumkin, bizda esa P harfi mavjud emas. C harfini ko'rishingiz mumkin, bizda U harf bor va biz uni joylaymiz. Ishtirokchilarimiz esa voy, ishtirokchilarimiz hozirdan borlar. Haqiqiy baxtli insonlardan biri desak hech qachon mubolag'a bo'lmaydi. Bor yo'g'i ikkitagina harf ortida berkingan ushbu g'olibimizning ism shariflari Azizbek Pardayev ekanlar. Agar bordi-yu ularning do'stlari, yor birodarlari, qarindoshlari bizni ekran ostida ortida ko'rib turgan bo'lishlari mumkin. Iltimos qilamiz ularga hozirdan telefon qilib ularni tabriklashga kirishmay turing. Biz ularga o'zimiz qo'ng'iroq qilamiz birinchi va keyin siz bemalol suyunchisini olishingiz mumkin. Azizbek Pardayev. Afsus, Azizbek Pardayev. Afsuski ular telefon go'shagini ko'tarmayaptilar, balkim ish, o'qish yoki bo'lmasam hayotiy yumushlar bilan band bo'lsalar kerak. Lekin albatta xodimlarimiz ular bilan bog'lanadilar. Afsus, ular bilan biz bog'lana olmadik va davom etamiz. F. F harfini ko'rishingiz mumkin. Biz bo'sh bo'lgan
ilk katakka F harfi borligini ko'rib turibmiz ekranlarda ham o'zingiz ko'rishingiz mumkin va biz navbatdagi urinishni amalga oshiramiz. K harfi bizda afsuski yo'q. Ko'rishingiz mumkin, marhamat, navbatdagi bizdagi harf mavjud. H harfini biz joylashtiramiz ikkinchi bo'lgan bo'sh katakka. H harfi bizda yana bir bora takrorlanayotganligini hisobga olgan holda barabanga ushbu harflarni yana qaytarib joylaymiz. F harfini ham ko'rishingiz mumkin va ularni faolligini ta'minlaymiz va davom etamiz. Marhamat. U harfini ko'rishingiz mumkin, u harfi esa bizda mavjud emas. V harfi esa bizda yo'q, afsuski. E harfi bizda mavjud emas. To'qqiz sonini ko'rishingiz mumkin, afsuski bu son ham yo'q. Olti sonini ko'rishingiz mumkin, olti soni ham afsuski mavjud emas. Yana bir urinish. D harfi, D harfi ham bizda yo'q. Besh raqam, besh raqam bizda mavjud emas. Navbatdagi urinish F harfini ko'rishingiz mumkin va bo'sh bo'lgan navbatdagi 3-chi katakchaga F harfini joylashtiramiz. 727 nafar ishtirokchilarimizdan ular ro'parosa 12 nafarga qisqarishmoqda va bizga kerak bo'lgan ushbu A hamda G harflari bizga kerak bo'ladi va ularni qidirishda biz yana bir bora faol davom etamiz. Marhamat. I harfi bizda mavjud emas. Sakkiz raqamini ko'rishingiz mumkin, afsuski u yo'q. Ko'rib turganingizdek, ochilib ketgan bitta T harfimiz bizda bor. Boya aytib o'tganimizdek, ushbu juda faol harfni biz chiqarib yuboramiz. Va yana bir ajoyib urinish. E harfi bizda afsuski yo'q. Marhamat. M harfini ko'rishingiz mumkin, bizda esa u harf faol tarzda emas edi. P harfini ham ko'rishingiz mumkin, afsuski u ham bizda faol harflar ro'yxatida emas. H harfini ko'rishingiz mumkin, afsuski u bizda mavjud emas. S afsuski u ham bizda yo'q. Va navbatdagi urinish B harfi ham bizda mavjud emas. E'tirozlar bo'lmasligi uchun barabanni keling, mayli yana bir bor aylantiramiz. Demak, avtomatik tarzda ochilib ketgan bizdagi koptokcha ortidagi mana ko'rishingiz mumkin ushbu harfni ham biz chiqarib turamiz. Ushbu harf bizda mavjud emasligi uchun. Marhamat. Tor, tor soni bizda yo'q. X harfi ham bizda afsuski mavjud emas. Va bizdagi uzoq kutilgan harf koptokcha ortida berkingan G harfini biz joylashtiramiz. Ishtirokchilarimiz 12 nafardan 7 nafarga qisqaradilar. Bizga kerak bo'lgan harflar ro'yxati esa sizning ekranlaringizda namoyon bo'lib turibdi. Bizda ushbu harflar chiqib ketgan harflarni esa yana koptokchaga qaytarib joylab barabanga solamiz va ularning yana bir bora faol ravishda bo'lishini ta'minlagan holda 7 nafar ishtirokchilarimizdan hozir aynan birlari Coca-Cola kompaniyasi tomonidan belgilangan Samsung Galaxy S20 telefoni egalari bo'lishlari aniq.
va bizda bir raqami bor. K harfimiz bizda afsuski mavjud emas. Bizda 3 raqami. Bizda yana bir bora O harfi. E harfi bizda bor va biz uni joylashtiramiz navbatdagi bo'sh bo'lgan katakchaga. G'olibimiz esa bormilar yoki yo'qmilar bilmaymiz. Uni onlayn tarzda tomosha qilamiz va g'olibimiz borlar. Alisher Tursunov. Alisher, mana shunday ismi shariflarni qoldirgan ajoyib ishtirokchimiz hozir navbatdagi bugungi haftaga belgilangan 10 ta Galaxy S20 telefonlarni navbatdagi g'oliblariga aylandilar. Biz ularni chin yurakdan tabriklaymiz. Ajoyib qarsaklarni siz tomon yo'llab qolamiz. Bizni onlayn tarzda tomosha qilayotganlar ham izohlarda qoldirishingiz mumkin, ularni tabriklashingiz mumkin. Albatta, bir necha mana shunday holatlar ham bo'ladi. Lekin ularni ajoyib shirin suhbatlariga xalal berishni xohlamaymiz. Vaksincha ularga yana bir bora qo'ng'iroq qilib ko'ramiz. Siz chaqirayotgan abonent boshqa yo'nalishga javob beryapti. Kechirasiz, ular bilan yana bir bora bog'lanishga harakat qilib ko'rishadi bizni xodimlarimiz. Va yuqorida aytib o'tganimizdek, hurmatli aziz yurtdoshlar, bizning ushbu aksiyamizning ishtirokchilari har haftada, yana bir bora ta'kidlab o'tamiz, 10 ta Galaxy S20 smartfonlari hamda 25 ta ROG parosi, 25 ta Sony PlayStation o'yin pristavkalari yutuq sifatida qo'yilgan bo'ladi. Hozir esa bizda bugungi kunga belgilangan 10 ta telefonlarimizdan 8tasi o'z egalarini topdilar. Roparasa 2 dona telefonimiz egalarini biz qidirmoqdamiz va telefonlarni o'z egalariga yetkazib bo'lganimizdan so'ng 25 ta Sony PlayStation o'yin pristavkalarini yutuqli kodlarni topishda davom etamiz. Marhamat. Z harfi bizda bor bo'lsa, uni kirgizishimizni so'rab qolamiz. Afsuski, bizda mavjud emas. Navbatdagi C harfini ko'rishingiz mumkin va bizda u harf faol, birinchi katakchaga joylashtiramiz. Ishtirokchilarimiz esa 7148 nafarni tashkil etishadi. C harfimiz bu yerda faol emasligi uchun biz uni chiqarib tashlaymiz. Marhamat. L harfi bizda, kechirasiz, yo'q, L harfi yo'q. Mana ko'rib turganingizdek, mana baraban ortidan ko'rinayotgandir. T harfi bugun juda ham shaddod va quvnoq ekan. T harfi ham ochildi va uni avtomatik tarzda bu yerda faol emasligini hisobga olgan holda biz uni chiqarib tashlaymiz va davom etamiz. Marhamat. Va navbatdagi urinish. V harfini ko'rishingiz mumkin, bizda u faol harflar ro'yxatiga kechirasiz, W emas, texnik nosozlik, bu V harfi edi. Va marhamat qilib A harfini ko'rishingiz mumkin va A harfi bizda faol emas, uni ham chiqaramiz. E harfi bizda yana bir bora mavjud va E harfi yo'q. Yana bir urinishni amalga oshiramiz va navbatdagi K harfini ko'rishingiz mumkin va bizda U harfimiz bor. Biz uni bo'sh bo'lgan ikkinchi katakchaga joylashtiramiz. Ishtirokchilarimiz 7148 dan 735 nafarga qisqarishyapti. Ko'rishingiz mumkin, kerak bo'lgan sonlar esa ekraningizdan namoyon bo'lgan. Bir raqami bizda mavjud emas. 2, 1, 2. U ham bizda yo'q. 3 bo'lsa agar bor. Va S harfi bizda yo'q. Bizga faqat raqamlar kerak. 3, 5, 6, 7 P harfi ham bizda yo'q. I harfini ko'rishingiz mumkin, afsuski bizda faol sonlar ro'yxatida emas.
Va 5 soni ko'rishingiz mumkin. 5 sonini joylaymiz. 735 nafardagi ishtirokchilarimiz 32 nafarga qisqardilar. Mana ko'rishingiz mumkin, harflarimiz ham faol tarzda bo'lmaganlarini biz qaytarib joyiga solamiz barabanni. Nega endi aynan ushbu harflar ishtirokchilar soni qisqaryaptilar degan savollarga bizni kuzatuvchilarga javob berib o'tamiz. Aynan mana shu si K hamda 5 harflardan hamda sonlardan tashkil topgan promo kod jo'natgan ishtirokchilarimiz hozirda 32 nafar. Shuni sizlarga ta'kidlab o'tamiz, tushunmovchilik bo'lmasligi uchun. Marhamat. F harfi bizda mavjud emas. Bizdagi esa 6 soni yo'q. To'qqiz soni ham bizda mavjud emas. U harfi ham bizda yo'q, afsus. Yana bir ajoyib urinishni davom ettiramiz va o'ylaymizki, navbatdagi ikkita dona bugungi kunga belgilangan 10 ta Samsung Galaxy S20 telefonlarni aynan ikki nafarlari o'z egalariga yetkazilishga oz muddat qoldi va ushbu ajoyib telefonlarni biz mamnuniyat bilan O'zbekistonimiz bo'ylab O'zbekiston fuqarolariga yetkazamiz degan umiddamiz. Hozir mana bu qopqoqli ajoyib koptokchani esa biz ochdik. Uzoq kutilgan bizdagi harfimiz bor va u O harfi edi. Afsuski bizda faol emas. Davom etamiz. S harfi bizda. Biz uni bo'sh bo'lgan 5-chi, kechirasiz, 4-chi katakchiga joylaymiz. Ishtirokchilarimiz esa 32 nafardan 4 nafarga qisqaryaptilar. Hozir diqqat bilan e'tibor berishingizni iltimos qilamiz, ekranlarga qarashingizni. Bizda hozir O harfi hamda 0 sonlari bizga kerak bo'ladi. Biz esa ushbu g'oliblarimiz tomon qo'yadigan qadamlarimizni tobora tezlashtirishga harakat qilamiz. G harfi bizda yo'q. N harfi ham bizda mavjud emas. Z harfi ham bizda afsuski mavjud emas. Tor soni bizda yo'q. Navbatdagi urinish, ko'rishingiz mumkin, W ham bizda mavjud emas. Va 3 soni afsuski yo'q. Navbatdagi urinish va navbatdagi H harfini ko'rishingiz mumkin, bizda yo'q. 7 soni yana bir bora, keling barabanni yana bir bora aylantiramiz. Marhamat. Va 4 nafar X hamda H harflarimiz, agar lotin alifbosida ularni aytadigan bo'lsak, ishtirokchilarimizga tushunmovchilik bo'lmasligini oldini olgan holda B harfini ko'rishingiz mumkin. Y harfini ko'rishingiz mumkin, afsuski bizda mavjud emas. Keling yana bir bora barabanni aylantiraylik. Marhamat. Va navbatdagi ajoyib koptokchalar ortidagi harf yoki sonni hozir biz guvohi bo'lamiz va uni maxsus ochish tizimi bilan ochishga harakat qilamiz va ushbu koptokcha ortidagi yashiringan son aynan 4 nafar ishtirokchilarimizni birlarini topishga bizga yordam beradi degan umiddamiz va haqiqatdan ham u bor va u O harfi edi. O harfini biz joylaymiz va g'olibimiz yo'qlar, afsuski u 4 nafar ishtirokchilarimizdan hozir 3 nafarga bor yo'q, 3 nafarga qisqardilar. 3 nafar ishtirokchilarimiz esa tor G hamda Y harflari ostida berkingan bo'lishlari mumkin. Biz faol tarzda bo'lmagan harflarni joylashtiramiz yana qaytarib o'z joylariga va ushbu 3 nafar ishtirokchilarimizga esa chin yurakdan omad tilaymiz. Marhamat.
Е, Е harfi bizda bor va biz uni joylaymiz navbatdagi bo'shga takka va g'olibimiz Kamron O'ktamov. Kamron O'ktamov, biz sizni chin yurakdan yana bir bora muborakbod etamiz. Aynan har haftaga belgilangan 10 ta Galaxy S20 smartfonlarini biri navbatdagisi sizniki bo'ldi. Chin yurakdan tabriklarimizni qabul qilasiz va sizga esa hozir biz telefon orqali bog'lanishga harakat qilamiz va bizni onlayn tarzda tomosha qilayotgan qadrli yurtdoshlar va aziz bizning obunachilarimiz va kuzatuvchilarimiz barchalarga alangali salom. Sizlar esa bemalol Kamron O'ktamovni tabriklashingiz mumkin. Alo, assalomu alaykum. Ha, Kamronbek O'ktamov, ismi sharifingiz shundaymi? Alo. Alo, assalomu alaykum. Kamronbek O'ktamov, ismi sharifingiz shundaymi? Shunday. Juda ham xursandmiz. Biz sizni Coca-Cola kompaniyasi nomidan bezovta qilyapmiz. Siz bizni yozgi promo aksiyamizda ishtirok etgan ekansiz, ya'ni maxsus promo kod jo'natgan ekansiz, shundaymi? Ha, shunday. Ha, juda ham yaxshi, xursandmiz biz va siz esa aynan bizning belgilangan ajoyib sovrinlarimizdan biri, ya'ni Galaxy S20 telefonining egasi bo'ldingiz. Sizni chin qalbimizdan tabriklaymiz. Taxtaolamiz. Kamronbek, qayerda istiqomat qilasiz? Toshkent shahar, Sergeli. Toshkent shahar, Sergeli tumani. Juda ham xursandmiz, Kamronbek. Biz sizni yurtimizdagi pandemiyani hisobga olgan holda mas'ul xodimlarimizga telefon raqamingizni taqdim etamiz va telefon raqamingiz doimo faol bo'lishini shu o'rinda sizga eslatib o'tamiz. Albatta, xodimlarimiz siz bilan bog'langan holda sizni ajoyib sovriningizni uyingizga yetkazib berishini ta'minlashadi. Aka, bizda hozir men Kamronning amakisi bo'laman. Qashqadaryoga keluvdik-da. Xo'p. Va biz sizni qayerda bo'lishingizdan qat'iy nazar harakat qilamiz Qashqadaryoga ham yetkazib berishga, lekin u afsuski bir necha kunni talab etadi. Sizga esa yana bir ajoyib savolim bor edi. Siz jo'natgan ushbu qopqoqlarni saqlab qolganmisiz? Qopqoq saqlab qo'yganmisiz? Qopqoq saqlanganda Toshkentga lekin. Bo'lgan paytimizni olamiz men. Demak, albatta siz bilan telefon orqali bog'lanamiz. Siz haqiqatan ham g'olib yoki bu shunchaki hazil ekanligini balkim shubha ostida bo'lishingiz mumkin. Bizni saytimizga maxsus va ushbu ismingizni yoki bo'lmasam o'zingizni jo'natgan promo kodingizni topishingiz mumkin va aynan qaysi qopqoq ekanligini siz aniqlab olishingiz mumkin bo'ladi. Sizga esa hozir biz yana bir bora ishtirokingiz va bizga bo'lgan ishonchingiz uchun o'z minnatdorchiligimizni bildirgan holda afsuski siz bilan xayrlashamiz. Sog' bo'linglar, rahmat. Xayr, salomat bo'ling. Mana va bitta dona telefonimiz qoldi. Hozir ushbu bir dona qolgan telefonimizni esa o'z egalariga yetkazamiz. Marhamat. Z harfi, Z harfini ko'rishingiz mumkin. Afsuski bizda faol harflar ro'yxatida emas. 1 sonini ko'rishingiz mumkin. 1 sonini marhamat qilib joylaymiz va ushbu avtomatik tarzda ochilgan navbatdagi harfimiz esa C ekan, uni chiqarib tashlaymiz chunki u faol emas. Va davom etamiz. Demak, yana bir bora bir raqami bizda bor va uni bo'sh bo'lgan ikkinchi katakchaga joylashtiramiz. 59 nafar ishtirokchilarimiz borlar. Bizga esa kerak bo'ladigan harflarni ekraningizda ko'rishingiz mumkin. Z hamda E harflari bizga kerak bo'ladi. W harfi bizda mavjud emas. R harfi bizda yo'q, afsus. Z harfi bizda bor. Z harfini biz kirgizamiz 3-bo'lgan bo'sh katakka.
va 59 nafardan ishtirokchilarimiz ko'rib turganingizdek 53 nafarga qisqaryaptilar va biz esa noaktiv tarzda bo'lgan harflarimizni hamda raqamlarimizni qaytarib barabanga joylaymiz. Va albatta o'ylaymizki, navbatdagi g'olibimizga biz ajoyib bo'lgan bugungi kunga belgilangan 10 ta Galaxy S20 smartfonlarini so'ngisini topshirish imkoniyatini qo'lga kiritamiz degan umiddamiz. G harfini ko'rishingiz mumkin. G harfi bizda mavjud. Biz uni bo'sh katakka joylashtiramiz. Ishtirokchilarimiz 53 nafardan 5 nafarga qisqarmoqdalar. 8, 9, D, L hamda W harflari va sonlari bizga zarur bo'ladi. Va biz davom etamiz. Marhamat. F harfi, marhamat, ko'rishingiz mumkin. Afsuski bizda u harfimiz mavjud emas. H harfini ko'rishingiz mumkin, bizda ham u aktiv tarzda emas. Demak, navbatdagi koptok ortiga berkingan harflarni yoki sonni men hozir o'zim sizlarga ko'rsatishga harakat qilib ko'raman va ushbu son esa bizda 5 soni edi. Afsuski 5 soni bizda mavjud emas. Navbatdagi son yoki harf bilan tanishishingiz mumkin bo'ladi, bizdan yiroqlashmang va u esa hamkasbimga yordam bergan holda uni ham o'z zimmamga olaman va B harfi bizda namoyon bo'lib turibdi. B harfi ham afsuski mavjud emas. Navbatdagi urinishni o'zim amalga oshirishga harakat qilaman. Va Y harfini ko'rishingiz mumkin, afsuski bizda u mavjud emas. P harfini ko'rishingiz mumkin, P harfi ham bizda faol tarzda emas. Q harfini va Q harfini ko'rishingiz mumkin, afsuski u ham bizda yo'q. E harfi bizda mavjud, lekin u faol tarzda emas. 3 sonini ko'rishingiz mumkin, afsuski u ham bizda faol ravishda emas. Sakkiz soni bizda mavjud va biz uni bo'sh bo'lgan 5-chi katakka joylashtiramiz va 5 nafardan ishtirokchilarimiz ro'parosa 1 nafar g'olibimizga aylandilar. Mirzo Madrahimov, biz sizni chin yurakdan tabriklaymiz. Navbatdagi Galaxy S20 smartfoni egasi bo'ldingiz va biz siz bilan hozir telefon orqali bog'lanishga harakat qilib ko'ramiz va albatta siz ushbu jonli efirimizni ham yana YouTube tarmoqlari orqali ko'rishingiz ham imkoniyatiga ega bo'lasiz. O'ylaymizki, biz siz bilan hozir bog'lana olamiz. Alo, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Ismi sharifingiz Mirzo Madrahimov, shundaymi? Shunday. Biz sizni Coca-Cola kompaniyasi nomidan bezovta qilyapmiz. Siz bizning yangi yozgi 2020 promo aksiyamizda ishtirok etgan ekansiz va aynan siz jo'natgan promo kod yutuqli bo'lib chiqdi. Biz sizni chin yurakdan muborakbod etamiz. Rahmat. Siz nima yutib olganingizni nega so'ramayapsiz? Nima yutib oldim? Siz bizda belgilangan, har haftaga belgilangan 10 ta Galaxy S20 telefonlarni aynan birini egasi bo'ldingiz. Biz sizni yana bir bora chin qalbimizdan tabriklaymiz. Qayerda istiqomat qilasiz? Xorazm viloyati? Xorazmda. Qaysi tumanidan? Urganch tumani. Xorazm viloyati Urganch tumanidan, Xorazm shahri, shunday-a? Judayam xursandmiz. Judayam xursandmiz va sizning ova-ova deganingizdan biz bildik Xorazmdan ekanligingizni. Demak, Mirzo, biz sizdan telefoningiz doimo faol ravishda bo'lishini so'rab qolamiz va albatta mas'ul xodimlarimiz sizga qo'ng'iroq qilishadi va sovriningizni o'z uyingizga yetkazib berishni ta'minlashadi. Rahmat. Sizga ham rahmat, ishtirokingiz uchun xayr, salomat bo'ling. Rahmat, sog' bo'ling. Biz esa davom etamiz. Va bizdagi ochilib ketgan harflarni birinchi bo'lib chiqaramiz. Marhamat, ko'rishingiz mumkin, u C harfi edi. Biz uni hozir onlayn tarzda kataklarga joylashtiramiz.
va albatta o'ylaymizki ushbu harf bizda faol va biz navbatdagi g'olibimiz ismi shariflar bilan tanishamiz degan umiddamiz va marhamat yana bir bora ko'rishingiz mumkin. Si harfi bizda bor va biz uni bo'sh katakka, birinchi bo'sh katakka joylashtiramiz va ishtirokchilarimizni esa siz ko'rib turishingiz mumkin 7148 nafar ishtirokchilarni tashkil etishadi. Davom etamiz. Marhamat, ochilib ketgan harflarni boya aytib o'tganimizdek, bizda ushbu harfimiz J harfi edi. J harfini biz chiqarib tashlaymiz, chunki u bizda faol tarzda emas. Davom etamiz. Navbatdagi urinishni amalga oshiraman. E harfi bizda faol ravishda emas. 9, 9 soni esa bizda bor, biz uni joylashtiramiz bo'sh bo'lgan ikkinchi katakchaga. Va 7148 nafar ishtirokchilarimizdan 679 nafarga qisqarmoqdalar va biz navbatdagi harflarni topishda davom etamiz. Marhamat. Va maxsus koptokchalar ortidagi navbatdagi son yoki bo'lmasam harf hozir sizning ekranlaringizda namoyon bo'ladi va u 5. Bizda faol emas. Yana bir bor urinishni amalga oshiramiz. M harfini ko'rishingiz mumkin. M harfi ham bizda afsuski mavjud emas. Navbatdagi urinish I harfini ko'rishingiz mumkin, lekin u bizda faol tarzda emas. Demak, navbatdagi E harfini ko'rishingiz mumkin. E harfi bizda bor va biz uni joylashtiramiz. Joylashtiramiz va 31 nafarga ishtirokchilarimiz qisqarmoqdalar. Biz esa ushbu 31 nafar ishtirokchilarimizga barlarga omadlar tilagan holda faol tarzda bo'lmagan harflarni esa barabanga solamiz va Sony PlayStation egasi tomon yana dadil qadam tashlaymiz. N harfini ko'rishingiz mumkin. Bizda N harfi bor va biz uni bo'sh bo'lgan 4-chi katakchaga joylashtiramiz. N harfi mavjud. 31 nafardan ishtirokchilarimiz darrov bir nafarga qisqardilar va ularning ism shariflarini ekranlaringizda ko'rishingiz mumkin. Shohiddin Muhiddinov ismlari ajoyib ismli ishtirokchilarimiz. Shohiddin, biz sizni chin yurakdan tabriklaymiz. Hozir esa sizga telefon orqali bog'lanishga harakat qilib ko'ramiz va albatta sizni navbatdagi bugungi kun aksiyasiga belgilangan 25 ta Sony PlayStation o'yin pristavkalarini biri bo'lganligingiz bilan sizni tabriklash imkoniyati bizga texnik tarzda taqdim etiladi degan umiddamiz. Sizni biz jonli efirga olib chiqa olamiz degan umiddamiz. Demak, Shohiddin Muhiddinov. Shohiddin Muhiddinov. Afsus, afsus, iltimos qilamiz sizdan Shohiddin. Yo'q, afsuski telefon go'shaklarini ko'tarmadilar. Biz ular bilan albatta bog'lanishga harakat qilib ko'ramiz. Hozir esa bizni qadrli kuzatuvchilarimiz, qadrli bizning iste'molchilarimiz, aziz yurtdoshlar, hozir biz 10 daqiqa reklamni pauza e'lon qilamiz. Albatta 10 daqiqadan so'ng yana barchamiz onlayn tarzda ko'rishamiz va qolgan 24 ta Sony PlayStation o'yin pristavkalarini o'z egalari tomon yetkazib qolamiz degan umiddamiz. Demak, 10 daqiqadan so'ng ko'rishguncha. Ajoyib aksiyaga tayyorlaning. Birinchi qopqoqdanoq kafolatlangan yutuq, bepul obuna, musiqa, filmlar va boshqalar. Ko'proq qopqoq, ko'proq yutib olish imkoni. Smartfonlar, o'yin pristavkalari. Kodlarni bizning saytimiz orqali ro'yxatdan o'tkazing. Sovg'alar sari olg'a. Uydamiz. Hamma yana jam-ul-jam.
Yaqinlarimizni qattiq kutishimiz, har qaysi xushbo'y ifordan, har qanday ajoyib ta'mdan va har bir lahzadan rohatlanishimiz mumkin. Qadrdonlarimiz bilan ko'proq vaqt o'tkazishga intilamiz. Chunki endi biz buning qanchalik muhimligini yaxshi anglaymiz va doim buni qadrlaymiz. Biz ko'proq ta'tif ko'rishimiz, bir-birimizni ko'proq tinglashimiz va ko'proq kulishimiz mumkin. Yangi kashfiyotlarimizdan quvonamiz. Yaqinlarimizga ulashgan mehr-muhabbatdan va tansiq dasturxon atrofidagi quvnoq uchrashuvlardan avvalgidan ortiqroq zavqlanamiz. Yangi Fanta Citrus ta'mi qanaqa? Mevali. Quvnoq. Ajoyib. Yangi Fanta Citrus. Samdan lazzatlan. Quvonchga to'lib zavqlan. Ajoyib aksiyaga tayyorlaning. Birinchi qopqoqdanoq kafolatlangan yutuq. Bepul obuna. Musiqa, filmlar va boshqalar. Ko'proq qopqoq, ko'proq yutib olish imkoni. Smartfonlar, o'yin pristavkalari. Kodlarni bizning saytimiz orqali ro'yxatdan o'tkazing. Sovg'alar sari olg'a. Uydamiz. Hamma yana jamuljam. Yaqinlarimizni qattiq kutishimiz, har qaysi xushbo'y ifordan, har qanday ajoyib ta'mdan va har bir lahzadan rohatlanishimiz mumkin. Qadrdonlarimiz bilan ko'proq vaqt o'tkazishga intilamiz. Chunki endi biz buning qanchalik muhimligini yaxshi anglaymiz va doim buni qadrlaymiz. Biz ko'proq ta'tif ko'rishimiz, bir-birimizni ko'proq tinglashimiz va ko'proq kulishimiz mumkin. Yangi kashfiyotlarimizdan quvonamiz. Yaqinlarimizga ulashgan mehr-muhabbatdan va tansiq dasturxon atrofidagi quvnoq uchrashuvlardan avvalgidan ortiqroq zavqlanamiz. Yangi Fanta Citrus ta'mi qanaqa? Mevali. Quvnoq. Ajoyib. Yangi Fanta Citrus. Samdan lazzatlan. Quvonchga to'lib zavqlan. Ajoyib aksiyaga tayyorlaning. Birinchi qopqoqdanoq kafolatlangan yutuq. Bepul obuna. Musiqa, filmlar va boshqalar. Ko'proq qopqoq, ko'proq yutib olish imkoni. Smartfonlar, o'yin pristavkalari. Kodlarni bizning saytimiz orqali ro'yxatdan o'tkazing. Sovg'alar sari olg'a. Uydamiz. Hamma yana jamuljam. Yaqinlarimizni qattiq kutishimiz, har qaysi xushbo'y ifordan, har qanday ajoyib ta'mdan va har bir lahzadan rohatlanishimiz mumkin. Qadrdonlarimiz bilan ko'proq vaqt o'tkazishga intilamiz. Chunki endi biz buning qanchalik muhimligini yaxshi anglaymiz va doim buni qadrlaymiz. Biz ko'proq ta'tif ko'rishimiz, bir-birimizni ko'proq tinglashimiz va ko'proq kulishimiz mumkin. Yangi kashfiyotlarimizdan quvonamiz. Yaqinlarimizga ulashgan mehr-muhabbatdan va tansiq dasturxon atrofidagi quvnoq uchrashuvlardan avvalgidan ortiqroq zavqlanamiz. Yangi Fanta Citrus ta'mi qanaqa? Mevali. Quvnoq. Ajoyib. Yangi Fanta Citrus. Samdan lazzatlan. Quvonchga to'lib zavqlan. Ajoyib aksiyaga tayyorlaning. Birinchi qopqoqdanoq kafolatlangan yutuq. Bepul obuna. Musiqa, filmlar va boshqalar. Ko'proq qopqoq, ko'proq yutib olish imkoni. Smartfonlar, o'yin pristavkalari. Kodlarni bizning saytimiz orqali ro'yxatdan o'tkazing. Sovg'alar sari olg'a. Uydamiz. Hamma yana jamuljam. Yaqinlarimizni qattiq kutishimiz, har qaysi xushbo'y ifordan, har qanday ajoyib ta'mdan va har bir lahzadan rohatlanishimiz mumkin. Qadrdonlarimiz bilan ko'proq vaqt o'tkazishga intilamiz. Chunki endi biz buning qanchalik muhimligini yaxshi anglaymiz va doim buni qadrlaymiz. Biz ko'proq ta'tif ko'rishimiz, bir-birimizni ko'proq tinglashimiz va ko'proq kulishimiz mumkin. Yangi kashfiyotlarimizdan quvonamiz. Yaqinlarimizga ulashgan mehr-muhabbatdan va tansiq dasturxon atrofidagi quvnoq uchrashuvlardan avvalgidan ortiqroq zavqlanamiz. Yangi Fanta Citrus ta'mi qanaqa? Mevali. Quvnoq. Ajoyib.
Yangi Fanta Citrus. Samdan lazzatlan. Quvonchga to'lib zavqlan. Ajoyib aksiyaga tayyorlaning. Birinchi qopqoqdanoq kafolatlangan yutuq. Bepul obuna. Musiqa, filmlar va boshqalar. Ko'proq qopqoq, ko'proq yutib olish imkoni. Smartfonlar, o'yin pristavkalari. Kodlarni bizning saytimiz orqali ro'yxatdan o'tkazing. Sovg'alar sari olg'a. Uydamiz. Hamma yana jamuljam. Yaqinlarimizni qattiq xushimiz. Har qaysi xushbo'y fordan, har qanday ajoyib tamdan va har bir lahzadan rohatlanishimiz mumkin. Qadrdonlarimiz bilan ko'proq vaqt o'tkazishga intilamiz. Chunki endi biz buning qanchalik muhimligini yaxshi anglaymiz va doim buni qadrlaymiz. Biz ko'proq ta'tif ko'rishimiz, bir-birimizni ko'proq tinglashimiz va ko'proq kulishimiz mumkin. Yangi kashfiyotlarimizdan quvonamiz. Yaqinlarimizga ulashgan mehr-muhabbatdan va tansiq dasturxon atrofidagi quvnoq uchrashuvlardan avvalgidan ortiqroq zavqlanamiz. Yangi Fanta Citrus ta'mi qanaqa? Mevali. Quvnoq. Ajoyib. Yangi Fanta Citrus. Samdan lazzatlan. Quvonchga to'lib zavqlan. Ajoyib aksiyaga tayyorlaning. Birinchi qopqoqdanoq kafolatlangan yutuq. Bepul obuna. Musiqa, filmlar va boshqalar. Ko'proq qopqoq, ko'proq yutib olish imkoni. Smartfonlar, o'yin pristavkalari. Kodlarni bizning saytimiz orqali ro'yxatdan o'tkazing. Sovg'alar sari olg'a. Uydamiz. Hamma yana jamuljam. Yaqinlarimizni qattiq xushimiz. Har qaysi xushbo'y fordan, har qanday ajoyib tamdan va har bir lahzadan rohatlanishimiz mumkin. Qadrdonlarimiz bilan ko'proq vaqt o'tkazishga intilamiz. Chunki endi biz buning qanchalik muhimligini yaxshi anglaymiz va doim buni qadrlaymiz. Biz ko'proq ta'tif ko'rishimiz, bir-birimizni ko'proq tinglashimiz va ko'proq kulishimiz mumkin. Yangi kashfiyotlarimizdan quvonamiz. Yaqinlarimizga ulashgan mehr-muhabbatdan va tansiq dasturxon atrofidagi quvnoq uchrashuvlardan avvalgidan ortiqroq zavqlanamiz. Yangi Fanta Citrus ta'mi qanaqa? Mevali. Quvnoq. Ajoyib. Yangi Fanta Citrus. Samdan lazzatlan. Quvonchga to'lib zavqlan. Ajoyib aksiyaga tayyorlaning. Birinchi qopqoqdanoq kafolatlangan yutuq. Bepul obuna. Musiqa, filmlar va boshqalar. Ko'proq qopqoq, ko'proq yutib olish imkoni. Smartfonlar, o'yin pristavkalari. Kodlarni bizning saytimiz orqali ro'yxatdan o'tkazing. Sovg'alar sari olg'a. Uydamiz. Hamma yana jamuljam. Yaqinlarimizni qattiq xushimiz. Har qaysi xushbo'y fordan, har qanday ajoyib tamdan va har bir lahzadan rohatlanishimiz mumkin. Qadrdonlarimiz bilan ko'proq vaqt o'tkazishga intilamiz. Chunki endi biz buning qanchalik muhimligini yaxshi anglaymiz va doim buni qadrlaymiz. Biz ko'proq ta'tif ko'rishimiz, bir-birimizni ko'proq tinglashimiz va ko'proq kulishimiz mumkin. Yangi kashfiyotlarimizdan quvonamiz. Yaqinlarimizga ulashgan mehr-muhabbatdan va tansiq dasturxon atrofidagi quvnoq uchrashuvlardan avvalgidan ortiqroq zavqlanamiz. Yangi Fanta Citrus ta'mi qanaqa? Mevali. Quvnoq. Ajoyib. Yangi Fanta Citrus. Samdan lazzatlan. Quvonchga to'lib zavqlan. Ajoyib aksiyaga tayyorlaning. Birinchi qopqoqdanoq kafolatlangan yutuq. Bepul obuna. Musiqa, filmlar va boshqalar. Ko'proq qopqoq, ko'proq yutib olish imkoni. Smartfonlar, o'yin pristavkalari. Kodlarni bizning saytimiz orqali ro'yxatdan o'tkazing. Sovg'alar sari olg'a. Uydamiz. Hamma yana jamuljam. Yaqinlarimizni qattiq xushimiz.
har qaysi xushbo'y ifordan, har qanday ajoyib ta'mdan va har bir lahzadan rohatlanishimiz mumkin. Qadrdonlarimiz bilan ko'proq vaqt o'tkazishga intilamiz. Chunki endi biz buning qanchalik muhimligini yaxshi anglaymiz va doim buni qadrlaymiz. Biz ko'proq ta'tif ko'rishimiz, bir-birimizni ko'proq tinglashimiz va ko'proq kulishimiz mumkin. Yangi kashfiyotlarimizdan quvonamiz. Yaqinlarimizga ulashgan mehr-muhabbatdan va tansiq dasturxon atrofidagi quvnoq uchrashuvlardan avvalgidan ortiqroq zavqlanamiz. Yangi Fanta Citrus ta'mi qanaqa? Mevali. Quvnoq. Ajoyib. Yangi Fanta Citrus. Samdan lazzatlan. Quvonchga to'lib zavqlan. Ajoyib aksiyaga tayyorlaning. Birinchi qopqoqdanoq kafolatlangan yutuq. Bepul obuna. Musiqa, filmlar va boshqalar. Ko'proq qopqoq, ko'proq yutib olish imkoni. Smartfonlar, o'yin pristavkalari. Kodlarni bizning saytimiz orqali ro'yxatdan o'tkazing. Sovg'alar sari olg'a. Ajoyib aksiyaga tayyorlaning. Birinchi qopqoqdanoq kafolatlangan yutuq. Bepul obuna. Musiqa, filmlar va boshqalar. Ko'proq qopqoq, ko'proq yutib olish imkoni. Smartfonlar, o'yin pristavkalari. Kodlarni bizning saytimiz orqali ro'yxatdan o'tkazing. Sovg'alar sari olg'a. Ajoyib aksiyaga tayyorlaning. Birinchi qopqoqdanoq kafolatlangan yutuq. Bepul obuna. Assalomu alaykum yana bir bora barcha bizning kuzatuvchilarimizga va assalomu alaykum barcha yurtdoshlarimizga. Yana bir bora ekranlaringizda ko'rib turganingizdek Coca-Cola ichimligi O'zbekiston kompaniyasi nomidan belgilangan yozgi promo aksiyaning ikkinchi qismi davom etyapti va eslatib o'tamiz va har doim har haftada 10 tadan Galaxy S20 smartfon telefonlari va 25 ta Sony PlayStation o'yin pristavkalari bizda yutuq sifatida qo'yilgan bo'ladi va ushbu aksiyada ishtirok ketish niyatida bo'lganlar esa sizlar uchun ajoyib yangilik. Endilikda siz bizning maxsus qadoqlangan ichimliklarimizni xarid qilasiz. Bu xoh Coca-Cola ichimligi shakarsiz yoki bo'lmasam klassik yoki bo'lmasam Fanta ichimligini sotib olasiz va o'zingiz mazza qilib chanqoq bosishi bilan birgalikda ushbu aksiyamizni ishtirokchisiga aylanishingiz juda ham oson bo'ladi va siz albatta ushbu hajmini ham e'tiborga olishingiz mumkin bo'ladi. Hajmi 500 mg, 1 litrlik, 1,5 litrlik ular mutlaqo bir-biridan farq qilmaydi. Eng asosiysi maxsus qadoqlangan aksiyalik bo'lsa bo'ldi va ushbu qopqoqlarni ochganingizdan so'ng esa siz sehrli kodlarni, promo kodlarni ko'rishingiz mumkin. Bizning sahifamizga promo bot, Coca-Cola promo bot sahifasiga Telegram orqali joylashtirishingiz mumkin va ushbu ma'lumotlarni to'ldirayotganda esa sizdan iltimos qilib qolardik telefon raqamingizni to'g'ri va ismi sharifingizni to'g'ri kiritishingizni va albatta g'olib bo'lsangiz biz siz bilan bog'lanishimiz imkoniyati bo'lishi kerakligi uchun ushbu joylarga e'tibor berishingizni so'rab qolamiz va albatta o'zingiz jo'natgan qopqoqlarni esa saqlab qolishingizni sizdan yana bir bora iltimos qilamiz. Bordi-yu sizga mana shunday bizga belgilangan, biz tomonidan belgilangan 100 ta Galaxy S20 telefonlari yoki bo'lmasam 250 ta Sony PlayStation o'yin pristavkalari chiqmagan taqdirda ham sizga birinchi qopqoqdanoq kafolatlangan Yandex Plus ilovasiga 3 oy davomida bepul obuna bo'lish imkoniyati taqdim etiladi va siz esa unda o'zingizni sevgan musiqalaringizni va o'zingiz yoqtirgan filmlaringizni ko'rishingiz mumkin bo'ladi va qolaversa sizga Yandex taksi xizmatiga 10% chegirma taqdim etiladi. Demak, yana bir bora barchaga omad tilaymiz. Bu ikkinchi dasturimiz bo'ladi. O'tgan hafta ham o'ynalgan edi. Xuddi mana shunday aksiyada ishtirok etganlarimiz 10 ta telefon egalari hamda 25 ta Sony PlayStation o'yin pristavkalari qurilmalari o'z egalariga yetkazildi. Hozirgi kunda esa 10 ta telefon egalarimiz bizda borlar va bir nafar Sony PlayStation egalarini ham biz aniqlab oldik va hozir esa ro'para
esa 24 ta Sony PlayStation o'yin pristavkalarini o'z egalariga yetkazishda davom etamiz. Bizdan yiroqlashmang. Yana bir bora sizlarga shuni eslatib o'tamiz. Bizni har hafta jonli efirda aynan YouTube kanallari orqali bizni tomosha qilishingiz mumkin. Bizni esa qidirish juda ham oson. Coca-Cola Promo O'zbekiston yozsangiz qidiruv tugmasiga albatta bizni topasiz va har hafta o'zingizni omadingizni sinab ko'rishingiz va bizni jonli tarzda tomosha qilish imkoniyati sizlarga taqdim etiladi. Demak, yana bir bora barcha ishtirokchilarimizga va bizni kuzatib borayotganlarga omad tilagan holda biz navbatdagi sovrinlarni o'z egalariga yetkazishda davom etamiz. Marhamat, ilk koptokchi ortidagi harf yoki sonni biz ko'rishimiz mumkin. C. C harfi bizda bor bo'lsa, uni birinchi bo'sh katakka joylashtiramiz va C katakchasida birinchi katakchaga joylashtirilgan promo kod ortida esa 7148 nafar ishtirokchilarimiz borlar. Mana navbatdagi harf bizda D harfi. D harfi bizda bor bo'lsa, uni ikkinchi bo'sh katakka joylashtiramiz va davom etamiz. C harfi bizda bor, shuning uchun uni yana bir bora faol tarzda ekanligini ta'minlagan holda davom etamiz. Marhamat, 753 nafar ishtirokchilarimiz ushbu promo kod ortida borlar va ularga N harfini biz taqdim etdik. N harfi bizda yo'q. Navbatdagi urinishni o'zim amalga oshiraman va koptokchi ortidagi S harfini ko'rishingiz mumkin. S harfi ham afsus bizda yo'q. Davom etamiz, marhamat. O'zi xohlab ochilgan kechirasiz harflarimizdan biri bu C harfi, kirgizishimiz mumkin, u bizda mavjud. Uchinchi bo'sh katakchaga uni joylashtiramiz, C harfini, va 753 nafar ishtirokchilarimizdan 10 nafarga ishtirokchilarimiz qisqarmoqdalar. Bizga kerak bo'lgan harf va raqamni ekraningizda ko'rishingiz mumkin, 0 hamda O harfi. Demak, R harfini ko'rishingiz mumkin. R harfi bizda mavjud emas. 7 soni ham afsuski bizda yo'q. 0 raqami bizda bor va biz uni bo'sh bo'lgan 4-chi 10 nafar ishtirokchilarimiz 5 qisqarishmoqda. 0 harfini ham biz qaytib faolligini tiklagan holda bizga kerak bo'lgan raqamlarni o'zingiz ko'rishingiz mumkin. 0, 3, 4 hamda 5 raqamlari hozir 5 nafar ishtirokchilarimizdan aynan birlarini g'olib qiladi. Marhamat, Z ham va Z harflari, uni ingliz va o'zbek tilida aytilishlarini aytyapman, tushunmovchilik bo'lmasligi uchun. T harfi ham bizda afsuski mavjud emas. L harfi ham bizda yo'q. Yana bir urinishni amalga oshiramiz. Ishtirokchilarimizdan ko'p vaqtlarini olmagan holda W harfi ham bizda yo'q. Aylantiramiz. Va o'ylaymizki, navbatdagi g'oliblarimiz o'zlarini sovg'alarga mutlaqo yaqin qoldilar. B harfi ham bizda mavjud emas. Biz harakatni amalga oshiramiz va marhamat qilib ko'rishingiz mumkin, 6 soni bizda bor, biz uni kirgizamiz va g'olibimiz balki bo'ladilar, balki qisqaradilar ularning soni, lekin bizda g'olibimiz borlar. Marhamat, ko'rishingiz mumkin, ismlari Roman va familiyalari esa Davidov. Roman Davidov, мы вас от всего души, от всего сердца поздравляем, и сейчас мы постараемся к вам дозвониться, и спешим мы вас поздравить. Ishtirokchimiz esa albatta ajoyib bo'lgan Sony PlayStation o'yin pristavkalarini navbatdagi egalariga aylandilar. Biz hozir ular bilan bog'lanishga harakat qilamiz. Алло. Алло, ассалому алейкум. Ассалому алейкум. Біз сізні Coca-Cola компаниясы номыдан без ота қылыяпмыз. Исмингіз Роман Давидов, шындай ма? Тоғры. Сіз бізге ұшбу промо акциямызда қатнашкен екенсіз ва ютуқли промо кодны жөнеткен екенсіз. Біз сізні чин юректен мұбарек бад едамыз. Сіз Sony PlayStation ойын приставкасы егесі болдыңгіз. Так. Это не шутка.
Это серьезно? Роман. Да. Роман, а можно будет узнать, а где вы проживаете? Город Газалкент. Город Газалкент. Очень приятно, отлично. Роман, значит, наши представители компании с вами свяжутся и к вам предоставят ваш отличный подарочек. Оставайтесь на связи. Спасибо вам огромное, огромное. Так, берегите здоровье. Ага. Извините, это не розыгрыш или розыгрыш? Сейчас я, честно, не понял. А это вы участвовали вообще-то в нашем розыгрыше, в нашем акции? Да, и не один раз там. Вот, вот. А крышка у вас с собой? У меня их много, ничего. Смотрите, вы можете... А вы можете мне цифры сказать, чтобы я записал хоть поэтому, нет, какая имя? Нет, давайте вы сейчас в прямом эфире, давайте сейчас время не будем тянуть, и вам наши люди наберут. Хорошо, окей? Хорошо. Спасибо вам огромное еще раз, берегите себя. Это вам спасибо, всего спасибо. Хорошего. Спасибо, всего хорошего. До свидания, рахмат. Ва біз давам етамыз, қадірлі юрдошлар. Набаттагі сехірлі коптокчамыз, ортадагі сонны, які болмасам харфны, біз хазыр сізлерге көрсетамыз. Q харфыны көрішінгіз мүмкін, ва у бізда афсуски актив тарзды емас. 7 raqamini ko'rishingiz mumkin. Red 7 raqami esa bizda bor. Uni bo'sh bo'lgan ilk katakchaga joylaymiz. 7142 nafar ishtirokchilarimiz borlar va bizdagi bo'lgan harflarni esa biz olishda davom etamiz. 0. 0 raqami yo'q. Navbatdagi T harfini ko'rishingiz mumkin, u ham bizda mavjud emas. Demak, R harfini tomosha qilishingiz mumkin. R harfi bizda bor. Biz uni joylashtiramiz bo'sh bo'lgan ikkinchi katakchaga va 7142 nafardan ishtirokchilarimiz 721 nafarga qisqarmoqdalar va bizga kerak bo'lgan harflar esa barchasi barabanda. Biz davom etamiz. Marhamat, avtomatik tarzda ochilgan qopqoqcha ostidagi N harfini esa biz avtomatik tarzda chiqarib yuboramiz. Va U harfini ko'rishingiz mumkin, U harfi ham bizda mavjud emas. Navbatdagi son yoki bo'lmasam harf bizda bu tor raqami edi. Tor raqami ham mavjud emas. Davom etamiz. G harfini ko'rishingiz mumkin. G harfini biz joylashtiramiz 3-chi bo'sh bo'lgan katakchaga. 721 nafardan ishtirokchilarimiz 3 nafarga qisqarmoqdilar. Hozir esa e'tiboringizni diqqat bilan e'tiboringizni ekranga qaratishingizni iltimos qilamiz va ushbu ko'rsatkichda esa 3 nafar ishtirokchilarimiz borligida bitta dona E harfi bizda turganligi uchun biz vaqtni unumli foydalangan holda uni sun'iy ravishda o'zimiz joyladik va 3 nafar ishtirokchilarimiz mana shunday L hamda P harflari ostida bo'lishlari mumkin. Biz ularga esa tezroq erishish maqsadida ushbu sun'iy yurishni amalga oshirdik. Biz esa davom etamiz L hamda P harflarini qidiruvda. S harfi bizda afsuski mavjud emas. V harfi ham yo'q. Demak, 6 raqami mavjud emas. A harfi ham bizda afsuski yo'q. B harfi ham mavjud emas. Marhamat. Navbatdagi M harfi bizda yo'q, lekin alifbo bo'yicha biz juda ham yaqinmiz. L, M, P va L raqami bizda bor. L raqamini joylashtiramiz. Balkim g'olibimiz bordilar, balkim yo'q. Hozir guvohi bo'lamiz. Lekin g'olibimiz borlar. Abdurahmon Shams ismli bizni iste'molchimiz hozir navbatdagi Sony PlayStation qurilmasi egasi bo'lyaptilar. Hozir esa biz ular bilan telefon orqali bog'lanishga harakat qilib ko'ramiz va ularni jonli efirda, jonli tarzda muborakbod etish imkoniyati bizga texnik tomondan ulashilinadi degan
degan umiddamiz. Albattaki ulardan ham bog'liq bo'lgan bir kichkinagina talab mavjud. Ularni talablarimiz shundan iborat bo'ladiki, ularni telefonlari kechirasiz, telefonlari o'chiq deyapti. Bir chiroyli qizni ovozlari mana shunday ta'kidlab o'tmoqdalar bizga. Bu albatta hazil. Hozir yana bir bor qo'ng'iroq qilib ular bilan bog'lanishga harakat qilamiz. Afsus, afsus. Bejizga emas, hurmatli yurtdoshlar, biz bejizga takrorlanmayapmiz. Ushbu ma'lumotnomalarni to'ldirayotgan paytingizda o'z telefon raqamingizni, faol telefon raqamingizni kirgizishingizni va ismi sharifingizni to'liq ravishda kirgizishingizni. Bizning xodimlarimiz kun davomida ular bilan bog'lanishga harakat qilishadi va albatta g'olibimizga o'z sovrinlarini yetkaziladi degan umiddamiz. Marhamat. A harfini ko'rishingiz mumkin. A harfini biz kirgizamiz. Birinchi bo'sh bo'lgan katakchaga 187229 nafar ishtirokchilarimizdan hozir 8008 nafarga ishtirokchilarimiz qisqardilar. A harfi bizda bor edi va Q harfi bizda afsuski yo'q, uni chiqarib tashlaymiz. Ochiq bo'lgan C harfimiz bizda bor va biz uni joylashtiramiz ikkinchi bo'lgan bo'sh katakka. Va g'olibimiz ham borlar, juda ertadan g'olibimiz borlar, biz mamnunmiz. Azizbek Pardayev, Azizbek Pardayev ismli ishtirokchimiz. Meni nazarimda bugun Pardayev familiyasi ostidagi ikkinchi ishtirokchimiz hozir bizda borlar. Boyagina Ars ismli ishtirokchimiz ham o'z ism shariflarini, familiyalarini o'zlarini Pardayev deb tanishtirdilar degan hozir menda eslatma mavjud bo'lyapti. Balki adashayotgan man, lekin oldindan uzr so'rayman agar haqiqatan ham adashayotgan bo'lsam. Lekin Pardayev familiyasi bugungi kunda ikkinchi marotaba kuzatilmoqda deb o'ylayapman. Mayli, nima bo'lgan taqdirda ham g'olibimiz borlar va ular Coca-Cola kompaniyasi tomonidan belgilangan ajoyib bo'lgan Sony PlayStation qurilmasi egasi bo'ldilar. Biz ularni chin yurakdan tabriklaymiz. Endi esa karantinda yana ham o'zlarini vaqtlarini a'lo darajada o'tkazishlari mumkin bo'ladi. Ular bilan hozir telefon orqali bog'lanishga harakat qilamiz. Afsus, telefon raqamlari ularga qisqa gudoklar bo'ldi. Shuning uchun bizni tomosha qilayotganlarimizni ham ortiqcha vaqtlarini o'g'irlamagan holda biz davom etamiz. Marhamat. Tor. Marhamat, aktiv bo'lgan barcha sonlarimizni, raqamlarimizni ekranlarga uzatishingizni iltimos qilamiz va to'r raqamini ilk bo'sh bo'lgan katakchiga joylaymiz. U bizda albatta bor. 8070 nafar ishtirokchilarimiz to'r sonidan boshlangan promo kodni bizga jo'natgan ekanlar. Marhamat, davom etamiz va navbatdagi raqam bizda 9. 9 raqami yo'q, afsuski. I harfini ko'rishingiz mumkin. I harfi ham bizda afsus mavjud emas. E harfi bizda yo'q, afsus. Marhamat, yana bir bora barabanni aylantiramiz. Navbatdagi harf bizda W. W bizda harf bor, uni bo'sh bo'lgan ikkinchi katakchiga joylaymiz. 8070 nafardan ishtirokchilarimiz 705 nafarga qisqarmoqdalar va biz ushbu harflarni yana aktiv tarzda barabanga joyladik. Kechirasiz, C harfini marhamat o'zingiz ko'rishingiz mumkin. Avtomatik tarzda ochilib ketgan va ularni ham chiqarib yuboramiz. 0 raqami bizda afsuski yo'q, mavjud emas. Faol bo'lgan harflarimizda X. X bizda bor va X harfini biz kirgizamiz 3-chi bo'sh bo'lgan katakchaga va 278 nafar ishtirokchilarimiz borlar. Bizda esa chiqib ketgan ushbu raqamlar ostidagi koptokchalarni qaytarib joyiga joylaymiz. Marhamat, ko'rishingiz mumkin va biz esa davom etamiz. Marhamat. Va navbatdagi g'olibimiz tomon qo'yiladigan ilk dadil qadam bu W edi.
W ham afsuski bizda mavjud emas. S harfi bizda yo'q. Afsuski bizga ko'proq hozir sonlardan tashkil topgan 6 raqamini ko'rishingiz mumkin. 6 raqami esa bizda faol raqamlar ro'yxatidadir. Biz uni kirgizamiz. 278 nafardan ishtirokchilarimiz ro'parosa 7 nafarga qisqarmoqdilar. Biz esa nofaol bo'lgan koptokchilarimizni faolligini ta'minlagan holda davom etamiz barabanimizni aylantirishda. Mana o'zingiz ko'rishingiz mumkin. Va 7 nafar ishtirokchilarimizga barchalariga omad tilagan holda davom etamiz. Marhamat. V harfi bizda afsuski mavjud emas. Marhamat qilib 5 soni ham ko'rishingiz mumkin. 5 raqami ham bizda yo'q. Yana bir urinishni amalga oshiramiz. Va B harfini ko'rishingiz mumkin. B harfi ham bizda aktiv qatorlardan emas. K harfi bizda ham yo'q. 7 va C raqamlarini avtomatik tarzda ochilib ketayotganligini guvohi bo'lyapmiz. Marhamat, ko'rishingiz mumkin va ularni kechirasiz va ularni barchasi bizda faol tarzda emas. Shuning uchun biz ularni chiqarib yuboramiz va g'olibimiz topilgandan so'ng harflarni joyiga qaytaramiz. Marhamat. Va X harfimiz bizda bor va biz uni joylashtiramiz. Va 7 nafardan ishtirokchilarimiz 2 nafarga qisqarmoqdilar. Bizga X harfi hamda M harflari kerak bo'ladi. Ularni bari bizda barabanda joylashgan. Biz davom etamiz. Marhamat. X harfi bizda yana bir bora bor va g'olibimiz ham aniq. Demak, ularni ism sharflarini biz ko'ramiz. Guli Karimberdiyeva. Guli Karimberdiyeva, biz sizni chin yurakdan muborakbod etamiz. Hozir esa biz siz bilan telefon orqali bog'lanishga harakat qilamiz. Men hozir bir necha soniyalardan so'ng yana kadrga qaytaman. Marhamat qilib ushbu 7 qo'limdan sirpanib tushib ketgan 7 raqamini qaytarib barabanga joylaymiz va biz esa navbatdagi g'olibimiz bilan, ya'ni Guli Karimberdiyeva bilan bog'lanishga urinib ko'ramiz. Alo. Alo, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bizga Guli Karimberdiyeva ismli inson kerak edilar. Aha. Bu siz bo'lasiz. Biz sizni Coca-Cola kompaniyasi nomidan bezovta qilyapmiz. Siz bizni yozgi promo aksiyamizga maxsus promo kodli qopqoqlar ostidagi promo kodlarni joylashtirgan ekansiz sahifamizga, shundaymi? Aha. Juda ham yaxshi va siz bizni tomonidan belgilangan ajoyib bo'lgan Sony PlayStation o'yin pristavkalarini birini egasi bo'ldingiz. Biz sizni chin yurakdan muborakbod etamiz. Sizga ham rahmat, sizga ham kattakon rahmat. Bizga ishtirokingiz va ishonchingiz uchun sizdan bir kichkinagina iltimosimiz bo'ladi. Telefon raqamingiz doimo faol bo'lishini bizning mas'ul xodimlarimiz albatta sizga qo'ng'iroq qilishadi va ushbu sovriningizni o'z uyingizga yetkazib berishini ta'minlashadi. Rahmat, salomat bo'ling. Rahmat, salomat bo'ling. Marhamat, davom etamiz. Ikki raqamini biz bo'sh bo'lgan katakka joylashtiramiz. O'ylaymizki, ikki raqam bizda mavjud. Demak, 7375 nafar ishtirokchilarimiz ikki raqamidan boshlangan promo kodlarini jo'natishgan. C raqamini ko'rishingiz mumkin. Uni ikkinchi bo'sh katakka joylashtiramiz. 772 nafarga ular qisqarmoqdalar. 5 raqami bizda mavjud. Uni ham bo'sh bo'lgan 3-chi katakka joylashtiramiz. Va Y harfini ko'rishingiz mumkin. Biz uni sun'iy tarzda kirgizamiz. Vaqtni o'g'irlamagan holda, shuning uchun 2 nafar g'oliblarimiz bo'lishlari mumkin. Aynan bizga S yoki bo'lmasam T harflari kerak bo'ladi va ushbu harflar ostidagi 1 nafar g'olibimizni navbatdagi Sony PlayStation o'yin pristavkalarini berish imkoniyati bizga taqdim etiladi. Demak, M harfini ko'rishingiz mumkin. M harfi bizda mavjud emas.
A harfi ham bizda afsuski yo'q. 2. 2 raqami mavjud emas. Va W afsuski bizda mavjud yo'q. Mavjud emas. X sonini ko'rishingiz, kechirasiz, X harfini ko'rishingiz mumkin. G harfini ham ko'rishingiz mumkin, afsuski ular bizda mavjud emas. H harfini ko'rishingiz mumkin, bizda ular yo'q. P harfini ko'rishingiz mumkin, u bizda faol emas. R harfi bizda hozir avtomatik tarzda ochilib ketdi, biz ham uni o'yindan chiqarib turamiz. Navbatdagi B harfini ko'rishingiz mumkin, B harfi ham bizda yo'q. Z harfi bizda mavjud emas. D harfini ko'rishingiz mumkin, afsuski u ham bizda mavjud emas. Bir raqami va so'nggi urinish. Keyin yana bir bora barabanni aylantiramiz. 8 raqami afsuski yo'q. Hayajonli daqiqalar. E harfi ham bizda yo'q. Va 6 raqamini ko'rishingiz mumkin. Bizda esa afsuski 6 raqami faol emas. I harfi ham yo'q. Marhamat. N harfi bizda afsuski mavjud emas. Hayajonli daqiqalar. O harfi bizda yo'q. Koptokchalarimiz esa tobora bizni intrigamizni oshirib bormoqda. Bizga kerak bo'lgan harflar negadir T harfi hozir faol emas, negadir F harfi yo'q. Yuqorida kuzatganingizdek, T harfi boyatdan beri bizda faol edi, lekin hozir nimagadir u yo'qolib qoldi. Lekin nafaqat T harfi, mana bizni yo'qlagan edik. T harfi bizda bor. Hurmatli yurtdoshlar, qadrli bizning kuzatuvchilarimiz, T harfini biz joylashtiramiz va Bekzod Ibragimov ismli bizni aksiyamiz ishtirokchisini g'olibga aylantiramiz. Biz ularni chin yurakdan muborakbod etamiz. Bekzod, Sony PlayStation o'yin pristavkasi muborakbod bo'lsin. Hozir biz siz bilan telefon orqali bog'lanishga harakat qilamiz va o'ylaymizki, sizga qo'ng'iroq qilish imkoniyati bizga yetkaziladi va sizni jonli tarzda jonli efirga olib chiqa olamiz degan umiddamiz. Bekzod Ibragimov, biz bilan bog'laning iltimos. Alo. Alo, assalomu alaykum. Alo, assalomu alaykum. Alo, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Bekzod Ibragimov, ism sharifingiz shundaymi? Ha. Bekzod Ibragimov, biz sizni chin yurakdan muborakbod etamiz. Siz bizning Coca-Cola promo aksiyamizda ishtirok etgan ekansiz va siz g'olib bo'ldingiz. Sizni chin yurakdan tabriklaymiz. Rahmat. Va siz Sony PlayStation o'yin pristavkalaridan birini egasi bo'ldingiz. Ha, rahmat, yetgan. Qayerda istiqomat qilasiz? Namangan Yangiqo'rg'on tumanida. Namangan shahri Yangiqo'rg'on tumanida. Juda ham xursandmiz. Demak, Bekzod, siz telefon raqamingizni doim faol ravishda ushlab turishingizni sizdan iltimos qilib qolamiz va mas'ul xodimlarimiz siz bilan bog'lanib, o'z uyingizga sizning sovriningizni yetkazib berishadi. Xo'p, rahmat. Rahmat, salomat bo'ling. Alo. Xo'p, rahmat, salomat bo'ling. Xo'p. Davom etamiz, marhamat. T harfi, mana boya biz uni haqiqatdan ham yo'qlayotgan edik. T harfi bizda bor. T harfi faol ravishda ham ekranlaringizda bor. Uni joylashtiramiz.
187229 nafar ishtirokchilarimizdan 7479 nafarga qisqarilmoqda. D harfini ko'rishingiz mumkin. D harfi bizda yo'q. T harfi esa yana bir bora avtomatik tarzda ochilib ketyapti. Biz uni joylashtiramiz. Keling, agar joylashtirmaymiz desam, siz xafa bo'lmaysiz degan umiddaman. Chunki haqiqatan ham bu ikkinchi marotaba ochilib ketishi birozgina o'yinimiz qonun qoidalariga zid, aksiyamiz qonun qoidalariga zid ravishda bo'ladi. Shuning uchun yana uni qadoqlagan holda barabanga joylashtiraman. O'ylaymizki, hech qanday e'tirozlarga sabab bo'lmaydi degan umiddamiz. Z harfi bizda, Z harfi afsuski yo'q. Ushbu harfni esa juda ham sho'xligini hisobga olgan holda biz yana bir bora uni yopamiz, qattiqroq yopamiz. Bu safar ochish qiyin bo'lsa ham va barabarni yana bir bora aylantiramiz. Va ko'rishingiz mumkin, 6. 6 raqam bizda mavjud emas. 1. 1 raqami ham bizda yo'q, afsus. 7. 7 raqami bizda bor va biz uni bo'sh bo'lgan katakka joylashtiramiz. 7479 nafar ishtirokchilarimizdan hozir ular 734 nafarga qisqarmoqdalar. Davom etamiz. Tor. Tor raqami bizda yo'q, faol emas. E harfi bizda ham afsuski faol emas. C harfi bizda avtomatik tarzda ochilib ketyapti va uni faol emasligini hisobga olgan holda biz uni chiqarib yuboramiz. 5 raqami ham bizga hozirgi paytda zarur emas. 0 0 0 raqami ham bizda yo'q. Davom etamiz. Marhamat, ko'rishingiz mumkin, 9 soni bizda yo'q. Demak, O harfi bizda afsuski faol emas. A harfini ko'rishingiz mumkin, afsuski A harfi ham bizda yo'q. H, H harfi ham bizda afsuski mavjud emas. Marhamat. G, G harfi ham bizda yo'q. I harfini ko'rishingiz mumkin, faol bo'lmagan harf. 2 raqami ham afsuski faol emas. 3 harfimiz ham faollikni hozir peshqadamlik qilmayapti. R harfi esa bizda bor va biz uni bo'sh bo'lgan 3-chi katakchaga joylashtiramiz. 734 nafardan 737 nafardan ishtirokchilarimiz 382 nafarga qisqarmoqdalar va biz ushbu harflarni mana ekraningizda ko'rib turgan barcha harflarni hamda bitta dona bir raqamini qaytarib joyiga solishni hozir amalga oshiramiz va ularning faolligini yana ta'minlagan holda o'ylaymizki, navbatdagi g'oliblarimiz uchun aynan ushbu koptoklarning xizmati juda katta bo'ladi degan umiddamiz. Demak, bizga kerak bo'lgan harflarni biz joylayapmiz birin-ketin. Marhamat. Va harfi bizda bor, uni joylashtiramiz. 382 nafardan ishtirokchilarimiz ro'parasa bir nafarga qisqarmoqdilar va bizning ishtirokchimiz, bizning g'olibimiz esa ism shariflarini o'zingiz ham guvohi bo'lishingiz mumkin. Bek Bobur Bekxo'jayev, Bobur Bekxo'jayev, biz sizni chin yurakdan tabriklaymiz va yana bir bora ushbu YouTube kanalimizga bizni kuzatuvchilarimizni eslariga solib o'tamiz. Coca-Cola Promo Uzbekistan bizning sahifamiz
bemalol bizga obuna bo'lishingiz mumkin va har hafta onlayn tarzda bizni g'oliblarimizni yoki bo'lmasam o'zingizni ishtirokingizni tekshirib turish imkoniyati sizga mavjud bo'ladi va undan tashqari bordi-yu hech kim g'olib bo'la olmagan holda ham siz Yandex Plus ilovasiga 3 oy davomida obuna bo'lish imkoniyati sizga topshiriladi. O'zingizni sevimli filmlaringiz hamda musiqalaringiz yoki bo'lmasam Yandex Taxi xizmatidan 10% chegirma bilan foydalanishingiz imkoniyati taqdim etiladi. Afsuski ishtirokchimiz sovg'ani lekin biz bilan bog'lana olmadilar, lekin sovg'alarni olishlari aniq. Biz davom etamiz. Ilk harfimiz bizda Q. Q harfimiz bizda yo'q. Ikkinchi urinishni amalga oshiramiz. 5 soni. 5 raqami bizda bor. 5 raqamini joylashtiramiz. Va bizga 5 raqami kerak bo'lar ekan yana bir bora. Uni ham faolligini qayta tiklaymiz. W bizda bor. Biz uni bo'sh bo'lgan ikkinchi katakchaga joylashtiramiz. 6800 necha nafarligini ko'ra olmay qoldim, kechirasiz. Hozir esa 618 nafar ishtirokchilarimiz borlar. Biz barabanni yana bir bor aylantirgan holda davom etamiz. A harfi bizda bor. A harfini biz joylaymiz. 29 nafarga ishtirokchilarimiz qisqarmoqdalar. 8 raqami bizda afsuski faol emas. 6 raqami ham bizda afsuski yo'q. 4 harfini ko'rishimiz mumkin, afsuski u faol emas. 5 harfini ko'rishingiz mumkin, afsuski u ham bizda faolligini hozircha yo'qotgan. Bir raqamini ko'rishingiz mumkin, bir raqam ham afsuski bizda yo'q. Besh raqami afsuski bizda mavjud emas. Uch raqami ham afsuski bizda yo'q. Kechirasiz, 3 raqami bizda bor. Hozir hamkasbim o'zlarini mayin ovozlari bilan u bor degan ishorani menga bildirdilar va ishtirokchilarimiz ushbu promo kod ortida 19 nafarni tashkil etar ekanlar. Demak, 3 raqami bizda faolligini yo'qotmagan. Shuning uchun ham biz uni qaytarib barabanga joylashtiramiz. Shuningdek, aziz yurtdoshlarimiz, bizni obunachilarimiz iltimos qilamiz, ushbu aksiyada kimda kim bordi-yu sizni do'stlaringiz tanish bilishingizdan bizni aksiyamizda ishtirok etgan bo'lsalar barchasi ushbu YouTube kanalimizda bizga obuna bo'lishlarini iltimos qilamiz va har hafta bizda onlayn jonli tarzda ushbu g'oliblarimizni birma-bir aniqlashda o'zlari shaxsan guvohlik qilishlari imkoniyati ularga taqdim etiladi. Biz esa davom etamiz. Marhamat. Navbatdagi raqam yoki sonimiz bizda Y. Afsuski bizda Y harfi mavjud emas. B harfini o'zingiz ko'rishingiz mumkin. Marhamat, B harfi ham bizda yo'q. Davom etamiz. P harfini ko'rishingiz mumkin. P harfi ham bizda yo'q. Navbatdagi urinish M. M harfini ko'rishingiz mumkin, afsuski u ham bizda mavjud emas. L harfini ko'rishingiz mumkin, L harfi ham bizda yo'q. Marhamat, davom etamiz. J harfini ko'rishingiz mumkin, J harfi ham bizda yo'q. J harfi afsuski bizda mavjud emas. V harfini ko'rishingiz mumkin, V harfi ham bizda faolligini hozircha yo'qotgan. T harfi ham bugun bu safar sho'xligidan ham voz kechishiga to'g'ri keladi. Demak, navbatdagi marhamat harfimiz esa H bizda mavjud. Biz uni joylashtiramiz bo'sh bo'lgan 5-katakchaga.
19 nafar ishtirokchilarimizdan ishtirokchilarimiz yana bir bora bir nafarga qisqarmoqdilar va bizda g'olib borlar, haqiqiy ismlari ham g'olib Luqmonov ekanlar. Ular bilan bugungi ajoyib kunni g'olibi bo'lganligidan g'olibjonni tabriklaymiz. G'olib g'olib kelganingiz bilan yana sizni muborakbod etamiz. Coca-Cola kompaniyasi nomidan va ismi jismiga monand ishtirokchimiz bilan hozir biz telefon orqali bog'lanishga harakat qilib ko'ramiz. Va yana bir bora barcha bizni kuzatayotgan aziz yurtdoshlar, qadrli do'stlar, o'zingizni, do'stlaringizni bizga jalb qilishni unutmang va Coca-Cola Promo Bot O'zbekiston YouTube tarmog'iga ulaning va biz bilan doimo barcha bo'layotgan sovrinlarni egalarini taqdim etayotgan g'oliblarimiz bilan birga hamnafas yashab ular bilan bizni sovg'alarimizni ulashishda o'zingiz bu jarayonni guvohi bo'ling, ularni kuzating va o'zingiz ham ushbu ajoyib aksiyada ishtirok eting. Aksiyada esa ishtirok etish juda ham oson. Siz har doim sevib iste'mol qiladigan ajoyib ichimliklarni maxsus qadoqlangan aksiyalik ichimliklarni sotib olasiz. Hajmi mutlaqo ahamiyatga ega emas. U 500 mg 1 litr yoki bo'lmasam 1,5 litrlik Fanta klassik shakarsiz yoki bo'lmasam Coca-Cola klassik bo'lishi ham mumkin. Barchasiga e'tibor berishingizni iltimos qilamiz va ular maxsus aksiya qadoqlangan bo'lishligiz kerak. Ular sariq ko'rinishda bo'ladi va qopqog'i ham sariq ko'rinishga ega bo'ladi va albatta qopqoq ortidagi kodlarni Coca-Cola Promo Bot Telegram orqali sahifamizga joylashtirasiz va avtomatik tarzda bizning aksiyamiz ishtirokchisiga aylanasiz. Bordiyu sizga hech qanday yutuq chiqmasa, bizni belgilangan 100 ta telefon va 250 ta Sony PlayStation. Alo, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. G'olib Luqmonov ismi sharifingiz, shundaymi? Shunday. Biz sizni Coca-Cola kompaniyasi nomidan bezovta qilyapmiz. Siz bizning yozgi promo aksiyamizda ishtirok etgan ekansiz va kodlar jo'natgan ekansiz, promo kodlar. Aynan sizni jo'natgan promo kodingiz bizda hozir yutuqli bo'lib chiqdi va siz Coca-Cola kompaniyasi tomonidan belgilangan Sony PlayStation o'yin pristavkasini egasi bo'ldingiz. Biz sizni chin yurakdan muborakbod etamiz. Rahmat, rahmat. Rahmat. G'olib, haqiqatan ham ismi jismingizga monand ekan. G'olib keldingiz. Qayerda istiqomat qilasiz? Samarqand shahrida yashayman. Samarqand shahrida juda ham yaxshi. Demak, g'olib sizdan bir kichkinagina iltimosimiz bo'ladi. Ushbu telefon raqamingizni doim faol ravishda bo'lishini siz ta'minlang va albatta xodimlarimiz siz bilan bog'lanishadi va sizni sovg'angizni uyingizga yetkazib berishni ta'minlashadi. Xo'p bo'ladi, xo'p bo'ladi. Xayr, salomat bo'ling, ishtirokingiz uchun rahmat. Rahmat sizlarga. Rahmat, sog' bo'ling. Demak, davom etamiz. Navbatdagi Sony PlayStation o'yin pristavkalari egalari bilan tanishishdi. To'qqiz raqamini ko'rishingiz mumkin. Bizda 9 raqami mavjud. Aktiv holatdagi qatorlarimizda bor. H harfini ko'rishingiz mumkin. H harfi ham bizda mavjud. Uni joylaymiz ikkinchi katakchaga. Va H harfini biz ko'rishimiz mumkin. Yana bir bora u faolligini yo'qotmaganligi uchun barabanga joylaymiz va davom etamiz. Marhamat. 1. 1 raqami bizda afsuski mavjud emas. 2 raqami ham yo'q. T raqami yana o'zini sho'xligida davom etmoqda. F raqami, kechirasiz, harfi bizda bor. Biz uni joylashtiramiz va 331 nafar ishtirokchilarimiz bizda mavjud bo'ladilar va F harfi ham faolligini yo'qotmagan holda biz uni yana qadoqlagan holda barabanga joylashtiramiz. 2 sonlar ham bizda faol, shuning uchun qaytarib joylashtiramiz. T harfi afsuski bizda yo'q. Biz esa davom etamiz. J harfini ko'rishingiz mumkin. J harfi bizda afsuski yo'q. 2. 2 raqami bizda bor va biz uni joylashtiramiz bo'sh bo'lgan katakka.
Demak, ikki raqami hali ham bizda faolligini yo'qotmagan ekan. Biz uni qaytarib joyiga solamiz. K harfi bizda afsuski yo'q. A harfi bizda yo'q afsuski. Bor deyishga og'iz juflagan edim, lekin afsuski A harfi bizda hozircha mavjud emas ekan, yo'q ekan. Shuning uchun bizda navbatdagi raqam 5. 5 raqami bizda bor, 5 raqamini joylashtiramiz. 20 nafar ishtirokchilarimizdan ro'parosa bir nafarlari g'olib chiqmoqdilar va ularning ism shariflarini ekranlaringizda ko'rishingiz mumkin. Shahzod Najmiddinov, sizni chin yurakdan tabriklaymiz. Navbatdagi Sony PlayStation o'yin pristavkasini egasi bo'ldingiz. Chin yurakdan muborakbod etamiz sizni. Bizni kuzatib borayotganlar esa bemalol o'zingizni tabriklaringizni izohlarda, ya'ni kommentariyalarda qoldirishingiz mumkin. Yana bir bora bizning ilkamiz bilan do'stlaringiz bilan ulashishni unutmang. Barcha ushbu aksiyada qatnashgan ishtirokchilarimiz, bizning iste'molchilarimiz bizni kuzatishsa, biz albatta boshimiz ko'kka yetgan bo'ladi. Afsuski, biz yana bir bora ushbu g'olibimizni shirin suhbatlarini bo'lishga kirishamiz. Siz chaqirayotgan abonent boshqa yo'nalishga javob beryapti. Afsus, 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 afsus. Ishtirokchilarimiz bilan xodimlarimiz bog'lanishadi. Biz esa navbatdagi g'oliblarimiz tomon ildam qadam tashlaymiz. Y raqami bizda kechirasiz, E raqami emas, bu Y raqami edi. Hozir texnik nosozlikka ko'ra biz uni qaytarib yana bizda umuman yo'q edi. Bizda bunday harfning o'zi yo'q edi. Yana qaytarib joyiga olishingizni iltimos qilamiz. Va bunday raqam bizda mavjud emasligini ko'rgan edik biz. Hozir albatta buni o'zingiz ham guvohi bo'lishingiz mumkin onlayn tarzda. Biz yana bir bora barabanimizni aylantiramiz. Marhamat. Navbatdagi koptokchamiz ortidagi berkingan harf yoki bo'lmasam son hozir bizga bir necha soniyalarda ma'lum bo'ladi va u 5. 5 raqami ekan, 5 raqami bizda bor. 5 raqamini joylashtiramiz. 5 raqami bizda yana bir bora faol ekan, uni qaytarib barabanga joylashtiramiz. Marhamat va davom etamiz. T harfi bizda bu yerda yo'qligini hisobga olgan holda avtomatik tarzda chiqarib yuboramiz. J harfini ko'rishingiz mumkin, yana bir bora harfimizda yo'q. Demak, navbatdagi A harfimizni ko'rishingiz mumkin, A harfi ham bizda yo'q. 5 soni yana bir bora chiqib kelyapti aynan menda. Va uni ikkinchi bo'lgan bo'sh katakka joylashtiramiz. Va qarangki, 2 nafar 5-5 raqamli ishtirokchimiz bizni g'olibimizga aylanyaptilar. Va ularning ismi shariflari esa Sardor Kararov ekan. Sardor Kararov, sizni chin qalbimizdan yana bir bora tabriklaymiz va aynan hozir sizga qo'ng'iroq amalga oshiramiz. Va bizni esa kuzatib borayotganlar mana shu aksiyada qatnashib, menga telefon chiqmayapti-ku yoki bo'lmasam menga Sony PlayStation qurilmasi chiqmayapti-ku deb hech qachon umidingizni so'ndirmang. Aynan bu hafta bo'lmasa, keyingi hafta sizni jo'natgan promo kodingiz o'z kuchini saqlab qoladi va undan tashqari sizga 3 oy davomida Yandex Plus ilovasiga obuna bo'lish mutlaqo bepul taqdim etiladi. O'zingiz sevgan musiqalar yoki filmlarni yoki bo'lmasam Yandex Taxi xizmatidan 10% chegirmada foydalanish imkoniyati ham sizga taqdim etilgan bo'ladi. Shuning uchun hech qachon g'am yemang, eng asosiysi hayotda omadli bo'ling va omadingiz hamisha sizga kerak bo'lgan joylarda pand bermasin deb qolamiz. Afsuski, bu ishtirokchimiz bilan ham biz bog'lana olmadik. Biz davom etamiz.
Marhamat, 9 raqami, 9 raqami bizda mavjud. Biz uni joylashtiramiz. Ikkinchi urinishniyoq darhol amalga oshirgan holda 3 raqami bizga kerak emasligini anglab yetdik. Bizda mana shu haqiqatdan ham ushbu raqam hozir uni biz qattiqroq yopamiz, bor kuchimiz bilan yopamiz. Chunki buni sho'xligi endi sho'xlikka yoyilmaydi. Demak, davom etamiz. Marhamat. Navbatdagi raqam bizda son yoki bo'lmasam harf ekan, J harfimizda yo'q. To'r raqamini ko'rishingiz mumkin. To'r raqami bizda mavjud. To'r raqamini joylashtiramiz. 7429 nafardan ishtirokchilarimiz 769 nafarga qisqarmoqdalar. Demak, urinishlar amalga oshirilgandan so'ng ushbu koptokchani o'zim ham ochishga harakat qilaman va u O harfligini ko'rishimiz mumkin. O harfi afsuski bizda yo'q. Marhamat. V harfi bizda afsuski mavjud emas. 2 raqam bizda yo'q. N harfi bizda bor va biz uni joylashtiramiz 3-chi bo'sh bo'lgan katakka. Va 769 nafar ishtirokchilarimizdan 190 nafarga ishtirokchilarimiz qisqarmoqdalar va bizni o'yinlarimizda bizni navbatdagi aktiv bo'lgan katakchilarimizdagi bor ro'yxatida bor bo'lgan mana o'zingiz ko'rishingiz mumkin sonlarni raqamlarni biz qaytarib barabanga joylaymiz. P harfini ko'rishingiz mumkin, P harfi bizda yo'q. 0, 0 raqami bizda bor va biz uni joylaymiz. Hayajonli daqiqalar va 9 nafarga ishtirokchilarimiz qisqarmoqdalar. Marhamat qilib, u yerdagi bor harflar bizda bu yerda aktiv tarzda emas. Va biz barabanni aylantirgandan so'ng E harfini bizni tomosha qilayotganlarga taqdim etyapmiz. A harfi ham bizda afsuski yo'q. Yana bir urinishni davom ettiramiz. 3 raqami bizda mavjud emas. Xoy-noxoy shu yana bir bora T harfi bo'lsa bejizga emas, chunki boya qattiqroq, kechirasiz, O harfi ekan. O harfi yo'q. Z, Z harfi bizda bor, biz uni joylaymiz 5-chi bo'sh katakka va g'olibimiz balkim borlar, balkim emas, aniq borlar, aniq. Gulbahor Mirzayeva, Gulbahor Mirzayeva, biz sizni chin yurakdan tabriklaymiz va hozir sizga qo'ng'iroqni amalga oshiramiz albatta va shu o'rinda foydalangan vaqtdan foydalangan holda qadrli yurtdoshlar, hurmatli bizni iste'molchilarimiz, ushbu aksiyada faol ishtirok etishingizni, o'z omadingizni yana bir bora sinab ko'rishingizni va qolaversa ushbu g'oliblik jarayonlari, sovg'a ulashish jarayonlarini siz bizning maxsus saytlarimizda bemalol tomosha qilishingiz imkoniyati sizlarga taqdim etiladi va o'ylaymizki barchasi hech qanday e'tirozlarsiz shaffof ravishda sovrindorlarimizga o'z sovg'alarini yetkazib beriladi va barcha yetkazib berilgan sovg'alarning fotosuratlari esa imkoni qadar bizning sahifamizga joylashtiriladi. Gulbahor Mirzayeva. Afsus, Gulbahor Mirza. Alo. Alo, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Gulbahor Mirzayeva ismi sharifingiz shundaymi? Ha. Biz sizni Coca-Cola kompaniyasi nomidan bezovta qilyapmiz. Siz promo aksiyada ishtirok etgan ekansiz va siz jo'natgan promo kodingiz yutuqli bo'lib chiqdi va siz Sony PlayStation qurilmasi egasi bo'ldingiz. Rahmat. Biz sizni chin yurakdan tabriklaymiz. Gulbahor, qayerda istiqomat qilasiz?
Yo'manimmi, o'yjonim bo'ladi, Gulbahor ota. Ha, onajoningiz bo'ladilar, onajoningiz bo'ladilar. Juda ham yaxshi va onajoningizga yetkazib qo'yishingizni iltimos qilamiz. Telefonlari doimo faol ravishda bo'lsin, o'chib qolmasin telefonlari. Xodimlarimiz albatta sizlarga yana bir bora qo'ng'iroq qilishadi va siz uchun oyijoningiz tomonlaridan belgilangan ajoyib sovg'a Sony PlayStation uyingizga yetkazib beriladi. Ha, xo'p, rahmat. Rahmat, salomat bo'ling. Ha. Dars qilishni unutmang, Sony o'ynab. Rahmat. Xo'p, salomat bo'ling. Albatta, hazil ham hozir ham bizga halol bermaydi. T. T harfi bizda bor va biz uni birinchi bo'sh katakka joylaymiz. 187229 nafar ishtirokchilarimizdan 7479 nafarga ular qisqarmoqdalar. N harfini ko'rishingiz mumkin. N harfi bizda afsuski mavjud emas. D harfi bizda afsuski yo'q. 2. 2 raqami ham bizda mavjud emas. I. I ham bizda yo'q, afsus. Marhamat. L harfi bizda mavjud. L harfini biz joylashtiramiz. Va L harfi bizda hali ham faolligini yo'qotmagan. Mana bu yerda C harfini ko'rishingiz mumkin. Ochilib ketgan va uni biz yo'qligini, faol emasligini hisobga olgan holda uni barabandan tashqariga chiqarib qo'yamiz. S harfi, S harfi bizda yo'q. L harfi yana bir bora, bizda faol, L harfi bor. Biz uni joylashtiramiz. 764 nafar ishtirokchilarimizdan aynan birlari g'olib bo'lyaptilar va yana bir bora ushbu ishtirokchimizni chin yurakdan muborakbod etamiz. Ular navbatdagi Sony PlayStation o'yin pristavkasini egasi bo'ldilar. Zulayxo Turkxonxo'jayeva. Turkxonxo'jayeva, ajoyib familiya ostidagi ushbu ishtirokchimiz bilan biz hozir telefon orqali bog'lanishga harakat qilib ko'ramiz. Va ularni o'ylaymizki, bizga o'z quvonchlari bilan bo'lishishni darig tutmaydilar. Alo. Alo, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Zulayxo Turkxo'jayeva. Shundaymi? Turkxo'jayeva. Ha, men. Assalomu alaykum. Biz sizni Coca-Cola kompaniyasi nomidan bezovta qilyapmiz. Siz bizning promo aksiyamizda ishtirok etgan ekansiz va aynan siz jo'natgan qopqoq ostidagi promo kod yutuqli ekan va siz Sony PlayStation o'yin pristavkasi egasi bo'ldingiz. Bu yo'g'i? Ha, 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 xuddi shunday, ishonishingiz mumkin, ishonavering. Zulayxo, qayerda istiqomat qilasiz, sir bo'lmasa agar? Toshkentda. Toshkent shahrida, juda ham yaxshi, Zulayxo. Biz sizdan iltimos qilardik, telefon raqamingiz doimo faol ravishda bo'lishini. Bizda mas'ul xodimlarimiz sizga albatta qo'ng'iroq qilishadi va uyingizga sizni sovriningizni yetkazib berishadi. Olib kelishadi? Albatta, olib kelib berishadi. Pandemiyani hisobga olgan holda. Sizga esa ishtirokingiz va bizga bo'lgan ishonchingiz uchun rahmat. Xayr salomat bo'ling. Rahmat. Xayr. F harfi, marhamat, F harfi bizda bor. Uni joylaymiz. S harfini ko'rishingiz mumkin. S harfi bizda mavjud emas. Bir raqami bizda afsuski yo'q. 7 raqami bizda mavjud. Biz uni joylaymiz. 7 raqami bizda mavjud. Va davom etamiz, marhamat. Kechirasiz, bir daqiqa, kechirasiz. Ekraningizda ko'rishingiz mumkin. S harfi bizda faolligini hisobga olgan holda uni birinchi barabanga joylashtiramiz va davom etamiz. I harfini ko'rishingiz mumkin. Afsuski, I harfi bizda faolligini yo'qotgan. A harfi esa o'z faolligini tikla olmadi hali beri. R harfi ham bizda yo'q.
yana bir urinishni amalga oshiramiz. D harfini ko'rishingiz mumkin, orqamizda yo'q. C harfi bizda avtomatik tarzda ochildi. Biz uni chiqarib yuboramiz. Yo'qligini hisobga olgan holda L harfi bizda afsuski yo'q. Yana bir bora urinishni amalga oshiramiz. P harfi ham bizda afsuski mavjud emas. Yana bir urinish, so'ngra barabanni bir aylantiramiz. E harfini ko'rishingiz mumkin, u yo'q. Demak, 8 raqami ham bizda faol emas. K harfi bizda yo'q, afsuski. Y harfi esa bizda yo'q. Davom etamiz. Hayajonli daqiqalar desak ham bo'laveradi, zero kim ishtirokchilarimiz 5 raqam bizda yo'q. Zero kim ishtirokchilarimiz hali 748 nafarni tashkil etsalarda va X bizda bor, biz uni joylashtiramiz bo'sh 3-chi katakchaga. 748 nafar ishtirokchilarimizni tashkil etishgan holda ham o'zingiz guvohi bo'lyapsiz. Ikkita harfdan so'ng ham g'oliblarimiz bizda amalga oshirilyapti. G'oliblarimiz bizda belgilanyapti. V harfi bizda afsuski yo'q. Bizga iloji boricha raqamlar kerak. U harfi ham yo'q. W ham bizda mavjud emas. Q harfi ham bizda yo'q. Navbatdagi urinish. G harfi ham bizda yo'q. Z harfi ham bizda afsuski mavjud emas. 9 raqamini ko'rishimiz mumkin. S harfi ham bizda yo'q, afsus. Uch nafar ishtirokchilarimiz borlar. Uch nafarlardan aynan birlari hozir navbatdagi Sony PlayStation egalari bo'lishlari mumkin. O raqami ham bizda afsuski yo'q. Ikki raqami bizda bor va biz uni joylashtiramiz bo'sh katakka. Xo'sh, g'olibimiz bormilar? Borlar! Baxtiyor Miliyev g'olibimiz, ism shariflar bilan tanishingiz mumkin va biz ularni chin yurakdan muborakbod etib qolamiz. Aynan bir haftaga belgilangan 10 ta Galaxy S20 telefon raqamlari allaqachon o'z egalarini topdilar va naba ushbu haftaga belgilangan 25 ta Sony PlayStation o'yin predstavkalarini navbatdagi g'oliblarni ism shariflari esa Baxtiyor Miliyev ekanlar. Biz ularni chin yurakdan muborakbod etamiz va hozir ular bilan telefon orqali bog'lanishga urinib ko'ramiz. Afsus. Kuzatuvchilarimizni vaqtlarini behudaga sarflamagan holda balkim bizni ekran qarshisida bugun menga g'oliblik nashidasi taqdim etiladimi yoki yo'qmi? Men bugun g'olib bo'la olamanmi deb kutib turgan muxlislarimiz ham ko'pligi bizni mubolag'aga olib bormaydi. Bunga hech qanaqa shubhamiz yo'q. O'ylaymizki, ko'pchilik ushbu kodni jo'natgan bo'lsa ham, ularning aksariyatlari ushbu YouTube kanalda obuna bo'lishmagan. Ushbu kanalga esa ularni obunachi sifatida bizni kuzatuvchilarimizdan ko'proq iltimos qilgan bo'lardik. Barcha bizni ushbu aksiyamizni qatnashuvchilarini ushbu YouTube kanalimizga obuna sifatida, obunachi sifatida bo'lishlarini ta'minlab berishingizni iltimos qilamiz. Marhamat, davom etamiz. M harfi bizda bor. Bo'sh katakka joylashtiramiz. 7835 nafar ishtirokchilarimiz borlar. Aynan bosh harfi M harfdan jo'natilgan promo kod egalari. K harfimiz bizda yo'q. W ham afsuski bizda mavjud emas. Navbatdagi urinishni amalga oshirib ko'ramiz. Z bizda bor,
Z harfini ikkinchi bo'sh bo'lgan katakka joylaymiz va u faolligini yo'qotmagan ekan, uni ham qaytarib barabanga joylab qo'yamiz. Mana diqqat qilishingizni so'rardik W harfini ham. Marhamat, S harfi avtomatik tarzda ochilib ketyapti. Uni biz sizga taqdim etamiz va joylaymiz. Navbatdagi O harfimiz yana bir bora bizda namoyon bo'lyapti. Uch raqamini ko'rishingiz mumkin. Va 6 raqami ham bizda mavjud emas. T harfi ham endigi gal mavjud emas. 8 soni yo'q. To'qqiz raqami bizda mavjud emas. Q harfi ham bizda yo'q. Navbatdagi urinish va koptokcha ortidagi navbatdagi harf yoki sonni ko'rsatamiz. 5. 5. 5 soni ham bizda mavjud emas. Davom etamiz, marhamat, va yana bir urinishni amalga oshiraman. A harfi bizda yo'q, afsus. Navbatdagi urinish. H harfi ham bizda mavjud emas. P harfini ko'rishingiz mumkin, lekin u faol emas. I harfini ko'rishingiz mumkin, afsuski, I harfi ham hozir bizda faollik ko'rsatkichini yo'qotgan. U harfi bizda bor va u harfini biz joylaymiz 3-chi katakka. 357 nafardan ishtirokchilarimiz ro'parosa 9 nafarga qisqarmoqdilar. Hozir yana bir e'tiboringizni qaratishingizni so'rar edik. Z harfini, ya'ni Z harfini biz sun'iy tarzda o'zimiz joyladik vaqtdan yutish maqsadida va 9 nafar ishtirokchilarimiz va bizga kerak bo'lgan harflarni o'zingiz ko'rishingiz mumkin. Va biz esa davom etamiz, marhamat. Marhamat. B harfi bizda yo'q. Bir raqami ham afsuski mavjud emas. P harfi bizda bor va biz uni joylashtiramiz. O'ylaymizki, g'olibimiz ham bo'ladilar. Afsus, g'olibimiz yo'q ekanlar. Hozircha bizda faol, nofaol tarzga aylangan U harfini biz barabanga joylaymiz va barcha ekraningizda ko'rib turgan harflar faol tarzda. Bari barabanda. U harfi yana bir bora bizga taqdim etilyapti va g'olibimiz ham bo'ladilar aniq 100% va Yuma, biz sizni chin yurakdan tabriklaymiz. Javohir, komentariyadagi mana bu qarsaklar va tabriklar barchasi siz uchun. O'ylaymizki, bizning kuzatuvchilar sizni tabriklashga kirishdi. Ular ajoyib o'zlarini, fikrlarini hamda sizga bo'lgan tabriklarini yo'llashmoqdalar degan umiddamiz. Garchi men ularni hozir ko'rmayotgan bo'lsam-da, ushbu fikrlar menda mavjud va o'ylaymizki, yurtdoshlarimiz, ular hamisha saxovatli insonlar. Ular o'zlarini ajoyib tabriklarni siz tomon yo'llashga kirishib ketishgan deb o'ylayman. Javohir Abduqayumov. Alo, assalomu alaykum. Bizga Javohir Abduqayumov ismli inson kerak edilar. Ular farzandingiz bo'lsalar kerak. Demak, opajon, biz sizni o'g'lingizni chin yurakdan muborakbod etamiz. Ular bizni Coca-Cola kompaniyasi tomonidan o'tkazilayotgan yozgi promo aksiya 2020 da ishtirok etgan ekanlar va ular g'olib bo'ldilar. Aynan Sony PlayStation o'yin predstavkalarini birlari ularniki bo'ldi. Chin yurakdan tabriklaymiz ularni. Sony PlayStation o'yin pristavkasini yutib oldilar. Keyin uni o'ynaydi. Ha, shunaqa bo'ladi. Opajon, qayerda istiqomat qilasiz, sir bo'lmasa?
Bizni Zangiota rayon Nazarbekda. Zangiota tumani Nazarbekda. Juda ham yaxshi. Demak, raqamingiz doimo faol ravishda bo'lishini iltimos qilamiz. Sizga albatta xodimlarimiz qo'ng'iroq qilishadi va uyingizga ushbu sovrinni yetkazib berishni ta'minlashadi. PlayStation mi? PlayStation o'yin qurilmasi. Ha, albatta. Bizni YouTube kanalimizga a'zo bo'ling. Coca-Cola Promo bu. Coca-Cola Promo O'zbekiston. Hozir YouTube ga kirsangiz, jonli tarzda ushbu efirni olib boryapmiz. Tomosha qilishingiz mumkin bo'ladi. Ularning ism-shariflari ham kirgizilgan. Xo'p, xo'p. Aytsam, o'zingiz olib kelasiz? Albatta, albatta, uyingizga yetkazib beramiz. Adresimizni so'rashadimi? Xodimlarimiz qo'ng'iroq qilishadi va o'zingizning yashash manzilingizni aniq tushuntirib bersangiz bas. Xo'p, mani o'g'lim hozir ishdadi. Uni farqi yo'q, uni bizga mutlaqo farqi yo'q. Balkim ushbu sohalarni biz shahar bo'ylab birma-bir tarqatamiz. Balkim bu ertaga ham bo'lishi mumkin. Yo'q, hozir o'zi kiradigan bo'lsa boshqa nomerdan kirib ko'rsa ham bo'ladi. Yo'q, bemalol boshqa raqamdan kirib ko'rishlari mumkin bo'ladi. Faqatgina u jo'natgan, ular jo'natgan ushbu qopqoqlarni saqlab qo'ygan bo'lsalar bas. Rahmat, salomat bo'ling, o'zingizni va yaqinlaringizni asrang. Xo'p, rahmat. Xo'p. Sakkiz raqami, marhamat, uni joylaymiz. Va C raqami o'zi ochilib ketdi avtomatik tarzda. Uni ham joylashtiramiz, qaytarib joyiga solamiz. T harfi bizda yana bir bora o'z sho'xligida davom etmoqda. T harfi bizda bor, uni qattiqroq yopamiz va barabanga joylaymiz. O'ylaymizki, C hamda T harflari yana bir bora ularga ko'proq e'tibor berishimizni bizdan talab etmoqda. Qattiqroq yopamiz va joylashtiramiz. Va M harfini ko'rishingiz mumkin. M harfi bizda mavjud emas. W harfi ham bizda yo'q. Demak, uni ochishga harakat qilib ko'ramiz ushbu koptokchalarni. Va u V harfi ekan, V harfi ham bizda yo'q. T raqami bizda T, kechirasiz, T harfi bizda yana faol. T harfini joylaymiz va kuzatamiz ekranlarimizda 741 nafar ishtirokchilarimiz bizda borlar. Yana bir urinishni amalga oshiraman. E harfi bizda yo'q, afsus. To'qqiz raqami bizda mavjud emas. 7 raqami ham afsuski yo'q. 8 raqami ham afsuski mavjud emas. N harfi bizda bor. N harfini joylashtiramiz. Marhamat, ko'rishingiz mumkin. 29 nafar ishtirokchilarimiz borlar va bizda faolligini yo'qotgan koptokchalar ortidagi sonlarni qaytarib barabanga joylaymiz va davom etamiz. Ikki raqami bizda afsuski yo'q. Z harfi bizda ham mavjud emas. 0. 0 raqami bizda yo'q. U harfi ham afsuski mavjud emas. 3 harfi ham bizda yo'q. L raqamini ko'rishingiz mumkin, afsuski u faol emas. 4 raqami yo'q, afsus. C raqamini ko'rishingiz mumkin. P
Bu raqami ham afsuski bizda faol emas. Ushbu harfni yoki bo'lmasam ushbu sonni sizlarga ko'rsataman. J harfi yo'q, afsus. Harakat qilib ko'ramiz yana bir bora navbatdagi toptokchamizni ochishga. O harfi, O harfi ham afsuski bizda mavjud emas. Yana bir urinishni amalga oshiramiz. R harfi bizda yo'q, afsus. B harfi bizda mavjud emas. S harfini ko'rishingiz mumkin, lekin u bizda faolligini yo'qotgan. I harfi ham bizda faol emas. Keling yana bir aylantiramiz barabarni. Marhamat. 9 va bizda 9 raqami bor, uni joylashtiramiz. 9 raqami joylashtiramiz va juda ham ko'p harflarimiz bizda bu yerda faolligini yo'qotganligi sababli mana ko'rishingiz mumkin, ularni qaytarib barabanga joylashtiramiz va o'ylaymizki navbatdagi Sony PlayStation o'yin pristavkalarini egalari juda ham biz ularga yaqin qoldik. Umid qilamizki aynan bir nafar navbatdagi ishtirokchimiz ushbu ajoyib sovg'amizni qo'lga kiritish imkoniyatiga ega bo'ladilar. Deyarli barcha faolligini yo'qotgan harflarni biz barabanga joylashtirdik. Va marhamat qilib T harfi ham bizda mavjud ekan. T harfini keling men o'zim yopa qolaman. Buni qattiqroq yopmasak juda ham sho'xlik qilyapti bugun. Demak, menimcha barchasini joylashtirdik va davom etamiz. Davom etamiz, marhamat. F harfimiz bizda mavjud emas. T harfimiz bizda hoziroq ochilib ketdi. T harfini yana bir bora yopamiz. Qattiqroq yopishimga qaramay ham u yana ochilib ketyapti. N bizda bor. N harfini biz joylaymiz. Va g'olibimiz ham borlar. Akbar Muhammadiyev. Akbar Muhammadiyev, sizni chin yurakdan tabriklaymiz. G'olibimiz bo'ldilar. Navbatdagi ajoyib Sony PlayStation o'yin pristavkasini egasi bo'ldingiz. Sizni chin qalbimizdan yana bir bora Coca-Cola kompaniyasi nomidan muborakbod etamiz va bir necha soniyalardan so'ng biz siz bilan telefon orqali bog'lanishga harakat qilib ko'ramiz. O'ylaymizki, sizning raqamingiz faol bo'ladi degan umidda edim. Afsus. Yana bir bora sizga qo'ng'iroqni amalga oshirishni lozim deb topdik. Afsus. Ular bilan bog'lanish imkoniyati bo'lmadi. Ular bilan bog'lanish imkoniyatini qo'lga kirita olmadik. Biz esa davom etamiz navbatdagi g'oliblarimizni. Ajoyib bo'lgan o'yin pristavkalari bilan taqdirlashda davom etamiz. W soni, kechirasiz. W harfi bizda mavjud emas. Bizda D harfi bor. D harfini biz joylaymiz. D harfi bizda albatta bor. Uni ilk bo'sh katakka joylagan holda davom etamiz. Yana bir bora qo'lda aylantirishni lozim deb topdik va bitta koptokchamiz bizda bor va u E harfi ekan. Bizda E harfi bor. E harfini biz yana bir bora ko'rishingiz mumkin, joylashtiramiz ikkinchi bo'sh bo'lgan katakka va ajoyib harflarimiz bizda ko'rinib turibdi. D harfini esa biz faolligini qayta tiklaymiz va davom etamiz. D harfini biz avtomatik tarzda mana ko'rishingiz mumkin, avtomatik tarzda chiqarib yuboramiz. Keling marhamat, vaqtni o'g'irlamaymiz. Ziroki muxlislarimiz bizni intiqlik bilan kutib turgan bo'lishlari mumkin. C harfi bizda bor. C harfi bizda bor va biz uni joylashtiramiz. Ekranlarimizda mana marhamat o'zingiz ko'rishingiz mumkin va 3 nafar ishtirokchilarimiz bor. Biz esa davom etamiz. Navbatdagi koptokchamizni esa ochib, uni ichidagi harfni yoki bo'lmasam sonni sizlarga
taqdim etamiz, ko'rsatamiz. U esa va u esa O harfi edi. O harfi bizda bor, joylashtiramiz marhamat. G'olibimiz ikkitaga o'zgardilar. N harfi hamda U harfi bizga zarur bo'ladi. X bizda afsuski yo'q. Navbatdagi 2 raqami ham bizda afsuski faol tarzda emas. F harfi ham bizda faolligini yo'qotgan. 1 raqami ham yo'q. D raqami ham mavjud emas afsuski. So'nggi urinish 8 raqami yo'q. 0 yo'q afsuski. Va P raqami ham P harfi ham bizda afsuski yo'q. E harfi ham bizda mavjud emas. N harfi bizda bor va biz joylaymiz va g'olibimiz bilan tanishamiz. Ism shariflari Karim Ernazarov. Karim Ernazarov, Karim Ernazarov, sizni tabriklaymiz. Chin yurakdan muborakbod etamiz. Aynan mana shu harf sizni navbatdagi Sony PlayStation o'yin pristavkasini egasi qilib tayinladi va sizga ishtirokingiz uchun o'z minnatdorchiligimizni bildirib qolamiz va telefon orqali sizdan hozir bog'lanishga harakat qilib ko'ramiz. Yana bir bora imkon bizga taqdim etilsa, sizni jonli efirda YouTube kanalimiz orqali sizni eshittira olamiz bizni kuzatuvchilarimizga. Karimbek Ernazarov, iltimos go'shakni ko'taring. Afsus, afsuski ular bilan bog'lana ololmadik. Rahmat, davom etamiz. N harfi bizda bor. N harfini joylashtiramiz. N harfi bizda yana faolligini ushlab turibdi. N harfini ham joylashtiring, marhamat. Bizda T harfi yana bir bora ochilib ketdi. Uni chiqarib tashlaymiz. S harfini ko'rishingiz mumkin. S harfi bizda bor. Uni joylashtiramiz. Marhamat, ko'rishingiz mumkin. 7727 nafardan ishtirokchilarimiz 689 nafarga qisqarmoqda. D harfi bizda afsuski faol emas. 5 raqami yo'q. C raqami ham afsuski bizda mavjud emas. O harfi bizda yo'q afsus. Keling marhamat. Ushbu qopda ortidagi W ko'rishingiz mumkin, afsuski bizda mavjud emas. G raqami ham, G raqami ham bizda, kechirasiz, B harfi ham bizda mavjud emas. Navbatdagi urinish E. E harfi ham bizda yo'q. Z harfi ham afsuski mavjud emas. Yana bir urinish H bizda bor va biz uni joylashtiramiz 3-chi katakka va 689 nafar ishtirokchilarimiz aynan necha nafarga qisqarishlarini hozir tomosha qilamiz. Ular 46 nafarga qisqardilar va biz davom etamiz. 7. 7 raqami bizda yo'q. R harfi ham bizda mavjud emas. 4 raqami bizda yo'q. Ko'rishingiz mumkin, marhamat, 6. 6 raqami ham bizda mavjud emas. K harfi bizda bor va biz uni joylashtiramiz, marhamat.
Va g'olibimiz ham borlar, Sanjar Yusupov. Sanjar Yusupov, siz navbatdagi Coca-Cola kompaniyasi tomonidan yozgi aksiyaga belgilangan 250 ta Sony PlayStation pristavkalarini biri sizniki bo'ldi. Eslatib o'tamiz muxlislarimizga va bizni tomosha qilayotganlarimizga, aksiya qatnashchilariga biz har hafta 10 ta Samsung Galaxy S20 smartfonlarini har hafta yutuq sifatida qo'yganmiz va 25 ta Sony PlayStation o'yin pristavkalarini yutuq sifatida joylashtiramiz va bu afsuski telefon raqami o'chirilgan ekan va bu aksiya esa joriy yilning, ya'ni 2020-yilning avgust oyidan, kechirasiz, iyul oyidan to sentyabr oyiga qadar davom etadi. Shuning uchun barcha yurtdoshlarimiz, barcha O'zbekiston, bilamiz ko'pchilik Coca-Cola ichimligini, Fanta ichimligini sevib iste'mol qiladi. Aynan yurtimizdagi mana shunday jazirama issiqni hisobga olsa, bu albatta chanqoq bosdi juda ham yaxshi ichimlikdir. Shuning uchun ushbu aksiyalarda ishtirok eting, vaqtingizni ayamang, omadingizni sinab ko'ring, maxsus promo kodlarni bizga yo'llang, balkim aynan ushbu sovrinlardan biri sizniki bo'lishi mumkindir. Biz esa davom etamiz. W bizda yo'q. C harfi bizda mavjud va biz uni joylashtiramiz. W, kechirasiz, W harfi bizda faolligini tiklandi. Faolligi tiklandi va davom etamiz. Marhamat. Va koptok ortida berkiningan navbatdagi harf yoki son bu yana W ekan va W ni joylaymiz. 7148 nafar adashmasam ishtirokchilarimizdan 678 nafarga qisqardilar. A harfi bizda mavjud emas. 8 bizda yo'q. G ham bizda harfi yo'q. P harfini ham ko'rishingiz mumkin yo'q. K harfi ham bizda mavjud emas. H harfini ko'rishingiz mumkin yo'q bizda. 7 raqami bor va 7 raqamini joylashtiramiz. 4 ishtirokchimiz bor bo'ladilar va 3 4 raqamlari ostida ushbu ishtirokchilarimizni, aynan 2 nafarlarni hozir biz final bosqichiga ko'tarib olamiz. Marhamat, men urinishni amalga oshirib ko'raman. O'ylaymizki, bizda bu S harfi ekan, S harfi bizda yo'q. 2 raqami afsuski bizda hozircha faol emas. T, yana bir bora T. M harfi ham bizda yo'q. Y harfi ham afsuski mavjud emas. Z harfi ham afsuski yo'q. Hozir ushbu koptokchani ham ochishga harakat qilamiz. D harfini ko'rishingiz mumkin. Afsuski, bu bizda u faol emas. Marhamat, navbatdagi koptokcha. Juda ham g'olib sari shoshmoqdamiz. 5. 5 raqami ham afsuski yo'q. 2. U bizda faol emas. Q harfi ham bizda faol emas. G harfi ham bizda yo'q. Marhamat, juda ham hayajonli daqiqalar. R harfi bizda mavjud emas, yo'q. V harfi ham afsuski bizni tark etishga majbur, chunki u faol emas. N harfi ham bizni barabanimizdan hozir pastki qismidan joy oladi. B harfi ham ushbu N harfini orqasidan yo'llanadi. Marhamat, urinishni amalga oshirib ko'ramiz maxsus qurilma bilan. Ochishga harakat qilamiz. O harfi ekan.
i harfi ham bizda mavjud emas. Balki, balki, balki bir afsuski bizda yo'q. F harfi ham bizda mavjud emas. Yana bir bor aylantiramiz. Marhamat. 9 raqami bizda yo'q. U harfi ham afsuski bizda yo'q. Va bizda esa 3 raqami bor. 3 raqamini joylashtiramiz. Balkim g'olibimiz bo'larlar, balkim yo'q. G'olibimiz yo'qlar. Aynan boya aytib o'tganimdek, 2 nafar ishtirokchilarimizni finalga chiqardik va S hamda T boyagi yana o'sha sho'x bo'lgan T harfini biz barabanga joylashtiramiz. E harfi bizda afsuski mavjud emas. Keling yana bir bor aylantiramiz. Yana bir marta aylantiramiz. Uchinchisi halol, yana bir marta aylantiramiz. Endi esa olib ko'ramiz, balkim g'olibimiz endigi safari chiqarlar. Yo'q, yo'q, afsus. Yoki bu qo'lim bilan olayman. Siz nima desangiz shu, mayli bunisi bilan ham harakat qilib ko'ramiz. Va bizda yana bir o'sha sho'x bo'lgan T harfi bizni chiqib kelyapti. Va T harfini joylashtiramiz. Nariman Shayusupov ismli ishtirokchimizni chin yurakdan tabriklaymiz. Aynan mana shu raqam sizni navbatdagi kechirasiz, yana raqam deyapman. Rostini aytsam, informatsiya ham miyada juda ham ko'payib ketdi. Mana shu harf sizni yangi Sony PlayStation o'yin pristavkasi 4-avlod. Shuni ham eslatib o'tamiz, 4-avlodda Sony PlayStation qurilmasiga egasi bo'ldingiz. Bugungi kunimizning diqqat va ularni esa o'z egalariga birma-bir yetkazishda biz jonbozlik ko'rsatamiz. O'zbekistonning barcha viloyatlari, barcha shahar va barcha tumanlariga imkoni qadar tezroq yetkazib berish harakatida bo'lamiz. Shuning uchun hech qachon g'am yemang. O'zbekistonni turli xil nuqtalarda bo'lsangiz ham bundan qat'iy nazar, qayerda bo'lishingizdan qat'iy nazar, ushbu sovg'alaringizni biz sizlarga yetkazib beramiz. Faqatgina qadrli ushbu aksiya ishtirokchilari, o'zingiz jo'natgan qopqoqlarni imkoni qadar yig'ib olib qo'yishga harakat qiling va ushbu g'oliblarimizni biz o'zimizning shaxsiy sahifamizga joylashtiramiz. Aynan qaysi promo kod ostida g'oliblarimizni ism shariflari va aynan qaysi promo kod ostida g'olib bo'lganliklarini biz yozib barchasini keltirib qo'yamiz. Shuning uchun diqqat bilan e'tibor berishingizni va uning uchun bizni sahifamizga obuna bo'lishingizni so'rab qolamiz. Yana bir bora takrorlab o'tamiz. YouTube kanalimizga Coca-Cola Promo O'zbekiston sahifasini yozasiz va bizga qo'ng'iroqcha tugmasini bosgan holda biz bilan birgalikda hamnafas bo'lasiz. Biz esa davom etamiz. Marhamat. R harfi bizda bor. R harfini biz joylashtiramiz. Va navbatdagi yurishni ham o'zim amalga oshiraman. Bizda X bizda afsuski yo'q, lekin mana shunday texnik nosozliklar ham bo'lishi mumkin. Bu mana shunday holatda bo'lishini siz ko'rishingiz ham mumkin, lekin biz ularni hozir barchasini vaqtni o'g'irlamagan holda tushunmovchilikni albatta yechishga, hal qilishga harakat qilamiz. Hozir ularga qopqoq berishingizni so'raymiz xodimlarimizdan. Rahmat. Va ushbu qopqoqlarni ham biz ularga kiygizgan holda yana faolligini qayta tiklaymiz. Bu qanday qilib, qaysi
nimada bunday joylashgan bilmaymiz. Lekin bizda agar rozi bo'lsangiz, J harfi hozir bu yerda faol emas va uni chiqarib turamiz. Bu harfimiz esa bizda faol edi, uni qaytarib joylashtiramiz. Marhamat, davom etamiz. Navbatdagi harf bizda H harfi, bizda yo'q. R harfi yana bir bora faollikni o'z qo'liga olmoqda. R harfi bizda bor, uni joylashtiramiz. Va ishtirokchilarimiz mana shu ro'yxatda mavjudlar. Hamda H harfini ham biz qaytarib barabanga joylashtiramiz. O'zingiz ko'rishingiz mumkin. Mana marhamat. Va albatta aksiyamizni davom ettiramiz. Marhamat, ushbu harf mana C harfi avtomatik tarzda ochildi va uni yana qadoqlab joyiga solamiz. Chunki deyarli biz g'olibimizga yaqin kelyapmiz. E'tirozlar bo'lmasligi uchun biz qaytarib joyiga solamiz. Marhamat, davom etamiz. Va navbatdagi sehrli koptok ostidagi harf bizda S harfi edi. K harfini ko'rishingiz mumkin, afsuski bizda mavjud emas. N harfi bizda avtomatik tarzda ochilib ketyapti. N harfi bizda yo'q, shuning uchun uni chiqarib yuboramiz. Va navbatdagi urinish, P harfi bizda ham afsuski mavjud emas. Davom etamiz. Navbatdagi urinish, 2 raqami bizda yo'q. Va yana bir urinishni amalga oshiramiz. A harfi bizda mavjud emas. Va yana bir bor aylantiramiz. Demak, U harfi bizda yo'q. I harfi bizda afsuski mavjud emas. Urinishni amalga oshiramiz. Maxsus qurilma bilan uni ochishga ham. E harfi bizda afsuski yo'q. Va yana sho'x bo'lgan T harfimiz bizda chiqib ketyapti. Yetti raqamini ko'rishingiz mumkin. H bizda bor va H harfini biz joylashtiramiz. G'oliblarimiz 87 nafarga qisqarmoqdalar. Biz esa chiqib ketgan raqamlarni qaytarib joyiga joylashtiramiz. Faolligini bu 2 raqam edi va davom etamiz. Marhamat, ushbu raqamni qurilma yordamida ochamiz va M harfiga guvoh bo'lamiz. Marhamat, koptoklarimiz ham tobora intriga ushash maqsadida va bu 2 raqam edi. 2 raqami bizda bor. Joylashtiramiz. 87 nafardan ishtirokchilarimiz ro'parosa 17 nafarga qisqarmoqdalar. Bizda esa bu yerda faol bo'lgan harflar bor. Harflarni biz zudlik bilan barabanga qaytarib joylaymiz va o'ylaymizki, ushbu harflar ostidagi ishtirokchilarimiz bizdan xafa bo'lib qolmasliklari uchun biz ularni hammasini joyladik. Faol barcha harflar va davom etamiz. Marhamat. 9 raqami bizda yo'q. 0 raqami ham afsuski bizda mavjud emas. Mana kechirasiz, boyagi bizga kuzatilgan texnik nosozlik mana shundan iborat edi. Biz uni olib qo'yamiz. V harfi ham bizda afsuski mavjud emas. Davom etamiz. Yana bir urinishni amalga oshiraman. Maxsus qurilma bilan ochishga harakat qilamiz hozir buni. S harfini ko'rishingiz mumkin. S harfi bizda mavjud va biz uni joylashtiramiz bo'sh katakka. 17 nafardan ishtirokchilarimiz. Ishtirokchilarimiz bir nafarga qisqarmoqdalar. Ya'ni bizda g'olib borlar Shahodat Shoyusuf, kechirasiz, Shoyunusova ekanlar ismi shariflari. Shahodatxon, biz sizni chin yurakdan tabriklaymiz. Balkim bizni siz hozir tomosha qilayotgandirsiz. Quvonchingizni cheki yo'qligi ham bu shak shubhasiz, chunki albatta mana shunday ajoyib sovg'alar sizga o'zingizni sevimli iste'mol qiladigan ichimligingiz tomonidan berilsa, bu albatta
barchaga. Afsus, bular ham boshqa yo'nalishga javob beryaptilar. Yana bir bora qo'ng'iroq qilishga harakat qilib ko'ramiz. Siz chaqirayotgan abonent boshqa yo'nalishga javob beryapti. Iltimos, aloqada qoling. Afsuski, aloqada qolishga bizda hozir texnik imkoniyat mavjud emas. Biz ko'pchilikni vaqtini olmagan holda qolgan Sony PlayStation o'yin pristavkalarini o'z egalariga yetkazishni tarafdoridamiz va davom etamiz. Marhamat. Q harfi bizda afsuski yo'q. Biz davom etamiz. S harfi yana bir bora faollikda peshqadamlik qilyapti. Uni ham kirgizamiz. Balkim agar bor bo'lsa yana qaytib u yerda afsuski yo'q ekan S harfini ham hozircha faollikdan chetlatamiz. E harfini ko'rishingiz mumkin. E harfi bizda yo'q. G bizda yo'q afsuski. Nol, nol raqami bizda mavjud emas. Yana bir urinish. P raqami, P harfi bizda bor. P harfini biz joylashtiramiz ikkinchi bo'sh katakka. Marhamat. 7286 nafardan ishtirokchilarimiz hozir ro'parasa 740 taga qisqarmoqdalar va bizda barcha faol bo'lgan harflar barobarlik ichida. Marhamat. A harfi bizda bor. Yana bir urinishni amalga oshiramiz. H bizda afsuski yo'q. N harfi bizda afsuski mavjud emas. Ko'rishingiz mumkin. Marhamat, C harfi avtomatik tarzda hozir yana ochildi va uni chiqarib yuboramiz. Marhamat, urinib ko'ramiz yana bir bora uni ochib muxlislarimiz bilan bo'lishishga. V harfi ekan, bizda V harfi afsuski yo'q. Marhamat, yana bir urinishni shaxsan o'zim amalga oshiraman. I harfi ham afsuski yo'q bizda. Demak, 6 raqam. X ko'rishingiz mumkin, marhamat. Va biz uni bo'sh 3-chi katakchaga joylashtiramiz. 740 nafar ishtirokchilarimiz 139 nafarga qisqarmoqdalar. X harfimiz esa o'z faolligini ushlab turibdi va biz uni yana qaytarib joylaymiz va davom etamiz. Besh. L harfi afsuski bizda mavjud emas. T yana o'sha sho'x T bizda bor, lekin bu safar g'olibni belgilay oladimi yoki yo'qmi, bu menga qorong'u. Lekin 12 nafarga qisqartirdi ushbu ishtirokchilarimizni va T harfi qarangki yana faol tarzda. Demak, faol tarzdagi bo'lgan bizda bu yerda raqamlar qolmadi, harflarni barini barabanga joyladik. Va davom etamiz. Marhamat. Vay, yana o'sha faol T harfi. Men haqiqatan ham boya aytganimdek, bugun T harfi haqiqatan ham kun harfi deb e'lon qilinadi. Aynan Coca-Cola kompaniyasi tomonidan. Va kun harfi, T harfi. Davom etamiz. Marhamat qilib o'zim urinib ko'raman. Va D harfiga guvoh bo'lyapmiz. Navbatdagi urinish 2. F va M harflari. Yana bir urinish, marhamat. O'ylaymizki, g'olibimiz tomon juda ham yaqin qoldik.
K harfi bizda bor, marhamat ko'rishingiz mumkin. G'olibimiz ham bizda borlar. Boburjon Sadullayev, biz sizni chin yurakdan muborakbod edamiz. Boburjon, Boburjon, hey, tabriklaymiz. Albatta sizni chin qalbimizdan Coca-Cola kompaniyasi nomidan siz navbatdagi Sony PlayStation o'yin predstavkasini egasi bo'ldingiz. Hozir o'ylaymizki, bu safar bizni g'oliblarimiz bizga telefon orqali javob bera olish imkoniyatiga ega durlar. Ha, albatta gudoklarimiz bor. O'ylaymizki, ular go'shakni ko'tara oladilar. Alo. Alo, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Алло. Алло. Алло, ассалам. Ассаламу алейкум. Кім айтып отыр? А, кешіресіз, сіз білен бізге Бабыржан Бабыржан Садуллаев керек еділәр. Xo'p, bo'ladi, bo'ladi. 5 daqiqadan so'ng ushbu raqamga qo'ng'iroq qilib yuborsangiz ham bo'laveradi. Rahmat. Yes. Besh, besh afsuski bizda yo'q. Bizda C harfi yana faol, lekin faqatgina barabanda faol. Ekranda emas. 1. 1 raqami ham bizda yo'q. Yana bir urinishni amalga oshirib ko'ramiz. Harakatdamiz va S S harfi bizda bor, marhamat ko'rishingiz mumkin va uni bo'sh bo'lgan katakchaga joylashtirishingizni iltimos qilamiz. Va bizda g'olibimiz ham borlar, g'olibimiz borlar. Shohmirzo Abdiyev g'olibimizning ism-shariflari juda ham oson topilgan g'oliblarimizdan biriga aylandilar va ular esa Coca-Cola kompaniyasi tomonidan belgilangan yozgi promo aksiya 2020 aksiyasini navbatdagi sovrinini egalari bo'ldilar. U sovrin esa bizni endi YouTube tarmog'i orqali kuzatayotganlarga eslatib o'tamiz. U aynan Sony PlayStation 4-chi avlod o'yin predstavkasi edi. Hozir ular bilan bog'lanib ko'rish harakatidamiz. O'ylaymizki, ular telefon raqamlarini ko'taradilar degan. Alo. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Shohmirzo Abdiyev ismi sharifingiz, shundaymi? Jahonmirzo Abdiyev. Kechirasiz, Jahonmirzo Abdiyev, ming bor uzr. Jahonmirzo Abdiyev, biz sizni Coca-Cola kompaniyasi nomidan bezovta qilyapmiz. Siz bizning promo aksiyamizda kod jo'natgan ekansiz, promo kod, shundaymi? Ha. Va siz biz tomonidan belgilangan Sony PlayStation qurilmasini egasi bo'ldingiz. Sizni chin yurakdan muborakbod etamiz. Rahmat. Tabriklaymiz. Qayerda istiqomat qilasiz? Toshkent shahri, Yunusobod tumani. Jahonmirzo, juda ham xursandmiz. O'ylaymizki, raqamingiz doimo faol ravishda bo'ladi va sizga xodimlarimiz qo'ng'iroq qilib, sizni sovg'angizni uyingizga yetkazib berishadi. Rahmat. Rahmat, salomat bo'ling. Mana shunday, bizda esa M harfi barabandan ilk harf sifatida chiqib keldi va M harfini biz bo'sh bo'lgan idishlarga joylashtirdik va navbatdagi harfni ochish bizga bir raqami bizga berilyapti va L harfi bizda bor, eslatib o'tamiz. Bizni tomosha qilayotganlarga bizda esa ro'parosa yana 4 ta Sony PlayStation o'yin predstavkalari mavjud.
umidingizni so'ndirmang. Aynan ushbu 4 ta Sony PlayStationlardan biri sizniki bo'lishi mumkin. S harfi bizda, C harfi bizda avtomatik tarzda ochildi. Biz uni chiqarib tashlaymiz, chunki u bizda ekranlarimizda faol emas. 6 raqami bizda bor. 6 raqamini biz joylaymiz 3-chi bo'sh bo'lgan katakka, marhamat. Va 736 nafardan ishtirokchilarimiz roppa rosa 37 nafarga qisqarmoqdilar. Davom etamiz, marhamat. 3 3 raqami bizda afsuski faol emas. H harfi bizda afsuski yo'q. E harfi ham bizda mavjud emas. K harfi ham bizda yo'q. Keling, marhamat, va ushbu koptok chartidagi B harfini biz guvoh bo'lishimiz mumkin. Va navbatdagi koptokchani ham biz maxsus qurilma bilan ochib ko'ramiz va X harfini ko'rishimiz mumkin. P harfi bizda afsuski mavjud emas. Demak, 5 raqamini ko'rishimiz mumkin. 5 raqami bizda bor. Biz uni joylashtiramiz. 37 nafardan ishtirokchilarimiz 34 nafarga bor, yo'q, 34 nafarga qisqaryaptilar. 5 raqami esa bizda faolligini saqlab qolmoqda. Shu sababli ham biz uni qaytarib barabanga joylashtiramiz. Va o'yin davomida chiqib ketgan harflarni esa biz qaytarib barabanga joylashtirishni o'yinimiz qoidalariga eng asosiy punktlardan biri deb aytsak mubolag'a bo'lmaydi. Bizda barcha harflar joylashtirildi degan umiddamiz va biz davom etamiz. L harfi ham bizda bor ekan, marhamat, L harfini ham barabanga qaytaramiz. Davom etamiz. Marhamat. Y harfini ko'rishingiz mumkin, bizda afsuski bu harfimiz mavjud emas. A harfi esa bizda yo'q. K harfi esa bizda mavjud. Biz uni bo'sh bo'lgan 5-chi katakchaga joylashtiramiz va 34 nafardan ishtirokchilarimiz 1 nafarga qisqaryaptilar. Jasur Ergashev ismli bizning ishtirokchimiz g'olib kelyaptilar. Jasur Ergashev. Biz tomonidan bugungi Coca-Cola kompaniyasi tomonidan aynan bugungi kunga belgilangan 25 ta Sony PlayStation o'yin pristavkalarini aynan 4-chisi sizniki bo'ldi. Bor yo'g'i 3 ta dona Sony PlayStation bizda hali mavjud. Yana 3 nafar hamyurtlarimizga ushbu ajoyib sovrinni bugungi kunda yetkazib beramiz imkoni qadar. Agar ular bordi-yu O'zbekistonning boshqa viloyatlarida bo'lishsa, Toshkent shahridan uzoqroqda bo'lishsa, shu kunning o'zida va'da bera olmaymiz, lekin albatta, afsus, ularning raqamlari yana band. Ularga albatta o'z sovrinlarini yetkazamiz. Nol. Nol raqami bizda bo'lishi kerak va biz uni 1-chi bo'sh katakka joylaymiz. 3100 nafar ishtirokchilarimiz borlar. A harfi ham bizda yo'q. M harfini ko'rishingiz mumkin. M harfi bizda bor. Uni 2-chi bo'sh bo'lgan katakka joylashtiramiz. 3100 nafar ishtirokchilarimizdan 181 nafarga ishtirokchilarimiz qisqarmoqdalar. Marhamat. 181 nafar ishtirokchilarimiz, barchalarga omad. Keling, marhamat, qurilma bilan ochishga harakat qilib ko'raman va X harfini ko'rishimiz mumkin. C harfi bizda afsuski yo'q. K harfini ko'rishingiz mumkin, lekin u bizda faol emas. R harfi ham bizda bor va biz uni bo'sh bo'lgan 3-chi katakka joylashtiramiz. 181 nafardan ishtirokchilarimiz roparosa 84 nafarga qisqarmoqdalar va biz esa ushbu payt mobaynida chiqib ketgan harflarni faolligini qayta tiklashni ta'minladik va davom etamiz. Marhamat. K
Q harfini ko'rishingiz mumkin. Bizda afsuski u harf mavjud emas. R harfi yana bir bora jonbozlik ko'rsatmoqda. 4-chi katakka kirg'izamiz va 84 nafardan ishtirokchilarimiz ro'parosa 7 nafarga qisqarmoqdalar. Bizda esa faol tarzda bo'lmagan M harfini qaytarib barabanga joylaymiz va davom etamiz. Yana bir harfimiz bor ekan, marhamat uni ham barabanga joylashtiramiz. Marhamat, davom etamiz. T harfi. Bugungi kun harfi yana bir bora T harfi. L harfini ko'rishingiz mumkin, lekin u bizda aktiv tarzda emas. Marhamat, maxsus qurilma yonimda shay va B harfi. Ikki raqami va D harfi afsus yo'q. H bizda ham afsuski mavjud emas. Yana bir urinishni amalga oshiramiz. Marhamat. 5. E harfi bizda afsuski mavjud emas. S harfini ko'rishingiz mumkin, lekin u ekranlaringizdan joy olmagan. J harfi ham afsuski faol tarzda emas. Z harfini ko'rishingiz mumkin, u ham bizda faolligini yo'qotgan, ma'lum bir miqdorga. 6 raqami ham yo'q. Keling yana bir bor aylantiramiz barabarni. Marhamat. U harfi ham bizda afsuski mavjud emas. O harfi bizda yo'q, afsus. G harfi yana bizda faol. F harfi esa bizda bor va biz uni 5-chi katakka joylashtiramiz. Ko'rishingiz mumkin, 7 nafar ishtirokchilarimizdan 1 nafar ishtirokchilarimiz g'olib kelmoqda. Otabek Imomov. Imomov, Otabek Imomov, Imomov, sizni chin yurakdan tabriklaymiz. Navbatdagi 3ta, qolgan 3ta Sony PlayStation qurilmalarining aynan 3-chisi sizniki bo'ldi. Bizda esa Sony PlayStation o'yin pristavkalari ro'parosa 2ta bor. Hali beri umidingizni so'ndirmasligingizni so'rab qolamiz. Bordi-yu, agar bugun sizga omad kulib boqsa, albatta ushbu 2ta Sony PlayStation o'yin pristavkalaridan biri sizniki bo'lishi mumkin. Shuning uchun bizni tark etmang. Alo, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Otabek Imonov ismi sharifingiz shundaymi? Aha. Juda ham xursand biz. Biz sizni Coca-Cola kompaniyasi nomidan bezovta qilyapmiz. Siz bizning yozgi promo aksiyamizga yutuqli bo'lgan promo kodni jo'natgan ekansiz va sizga ushbu promo kod ortida esa Sony PlayStation qurilmasi o'yin pristavkasi egasi bo'ldingiz. Sizni chin yurakdan muborakbod etamiz. E, rahmat, aka, rahmat. Qayerda istiqomat qilasiz, agarda sir bo'lmasa? Farg'onada, aka. Farg'ona shahrida, juda ham go'zal shahar, odamlari shunchaki yaxshi insonlar barchasi. Farg'onaliklarga alangali salom va sizdan esa Otabek iltimos qilib qolamiz, telefon raqamingizni faol ravishda ushlab turishingizni va sizga albatta xodimlarimiz qo'ng'iroq qilib, uyingizga sizni sovriningizni yetkazishadi. Rahmat aka, rahmat. Rahmat, salomat bo'ling. Xayr omon bo'ling. Rahmat sizga, rahmat. Biz esa davom etamiz azizlar, hurmatli yurtdoshlar. K harfi bizda bor. K harfini ilk bo'sh katakka joylashtiramiz mamnuniyat bilan. 187229 nafar ishtirokchilarimizdan 7130 nafarga 34 nafarga ular qisqarmoqdalar. 0 raqami bizda afsuski mavjud emas. Yana bir imkoniyatni shaxsan o'zim amalga oshirishga qaror qildim. L harfi bizda afsuski yo'q. Davom etamiz. Marhamat. Demak, navbatdagi koptokchamiz ortidagi D harfi bizda afsuski mavjud emas. Navbatdagi urinish ham J harfi ekan. Afsuski U harfi ham bizda faolligini yo'qotgan. A harfi bizda afsuski yo'q.
Q harfi ham bizda mavjud emasligini ekranlaringizda ko'rib turibsiz. 2. 2 raqami bizda bor. Marhamat, 2 raqamini 2-chi kafakchaga joylashtiramiz. 7134 nafardan ishtirokchilarimiz 811 nafarga qisqarmoqdalar va biz faolligini yo'qotgan harflarni yana qaytarib joyiga barabanga joylashtiramiz va davom etamiz. Tor. Tor raqami bizda yo'q. V harfi ham afsuski mavjud emas. 3 raqami ham yo'q. Yana bir urinishni amalga oshiramiz. Marhamat. Va bizda ochilgan texnik sabablarga ko'ra ochilgan harf bu yerda faol emas, uni chiqarib tashlaymiz. Va davom etamiz. E harfi ham afsuski bizda yo'q. Marhamat. Olti raqam bizda mavjud emas. Yetti raqami ham afsuski yo'q. Urinishlarni amalga oshirib ko'ramiz. Barabanimizni esa J harfini ko'rishingiz mumkin. Bizda afsuski u harf mavjud emas, faolligini yo'qotgan. Besh raqami ham yo'q. Yana bir urinish. I harfi ham afsuski bizda yo'q. To'qqiz raqami ham bizda mavjud emas. T kun harfi bizda yo'q. L harfi esa bizda bor va biz uni bo'sh bo'lgan 3-chi katakka joylashtiramiz. 811 nafardan ishtirokchilarimiz ro'parosa 367 nafarga qisqarmoqdalar. L harfi esa bizda o'z faolligini hali ushlab turibdi. Shuning uchun ham biz qaytarib U harflarini barabanga joylashtiramiz. I harfini ham ko'rishingiz mumkin. Marhamat, I harfini ham barabanga joylashtiramiz. Fursatdan foydalangan holda qadrli bizni kuzatuvchilar va bizni onlayn jonli tarzda tomosha qilayotgan aziz muxlislar va muxlislar desam endi balkim to'g'ri bo'lmas. Aziz yurtdoshlar, qadrli bizning iste'molchilarimiz, Coca-Cola kompaniyasini sevimli iste'molchilari, ushbu kanalimizga a'zo bo'ling va o'zingiz har hafta jonli tarzda bizni hamyurtlarimizga, g'oliblarimizga barcha sovg'alarni ulashayotganimizga guvoh bo'ling va balkim qolaversa aynan sizga ham ushbu sovg'alar balkim nasib qilar. Shuning uchun umidni hech qachon so'ndirmaymiz. Barchamiz hayotga kulib boqamiz va hammasi yaxshi bo'ladi degan umiddamiz. Demak, qolib ketgan harfimiz bizda bor ekan. Uni yana bir bora joylashtiramiz va bir urinishni amalga oshiraman. Harakat qilamiz va bu O harfi ekan. O harfi bizda yo'q. Navbatdagi urinish 7. 7 raqami bizda bor. 7 raqamini joylashtiramiz 4-chi bo'sh katakka. 367 nafardan ishtirokchilarimiz bir nafarga darrov qisqardilar va Doniyorbek Soliyev ismli ishtirokchimiz navbatdagi 2-chi Sony PlayStation o'yin pristavkasini g'olibi bo'ldilar. Biz ularni chin qalbimizdan Coca-Cola kompaniyasi nomidan shaxsan bizni nomimizdan ham tabriklaymiz. Ajoyib o'yin qurilmasi sizga muborakbod bo'lsin va siz bilan hozir telefon orqali bog'lanamiz. Qadrli ishtirokchimiz va qadrli iste'molchimiz, biz sizni barchangizni chuqur hurmat qilamiz va sizga bo'lgan ehtiromimizni bildirib qolamiz kompaniya nomidan va o'ylaymizki, barcha bizning iste'molchilarimizni biz bundan keyin ham quvontirishda, ularga ko'tarinki kayfiyat ulashish maqsadida ajoyib mana shunday aksiyalarni hali davomiyligini ushlab qolamiz degan umiddamiz. Hozir esa ushbu ishtirokchimiz biz bilan bog'lanishni istamayaptilar. Afsuski, Doniyorbek Soliyev, biz bilan bog'lanishingizni sizdan so'rab qolamiz. Afsus, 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 yana bir bora afsus. Davom etamiz. Marhamat, H harfi bizda bor. Biz uni joylashtiramiz. Va navbatdagi K harfini ham ko'rishingiz mumkin. U ham bizda faol va uni bo'sh bo'lgan 2-chi katakchaga joylashtiramiz. Marhamat. Va bizda
Kechirasiz, K harfi hali bizda faolligini ushlab turgan ekan. Demak, uni yana qaytarib barabanga joylaymiz. Mana bunday C harfi esa avtomatik tarzda ochilib ketganligini hisobga olgan holda uni barabandan faol emasligi uchun chiqarib tashlaymiz. Marhamat. E harfi bizda afsuski mavjud emas. 0 raqami ham bizda hozircha mavjud emas va kun harfi T harfi ham yo'q. 7 raqami ham mavjud emas. K harfi yana bizda faol va K harfini joylaymiz 3-chi bo'sh katakka. 774 nafar ishtirokchilarimizdan necha nafarga qisqarishini ko'ramiz. 15 nafarga ular qisqardilar va bizga kerak bo'lgan harfni esa biz qaytarib faolligini tiklaymiz va davom etamiz. Marhamat. So'nggi bir dona qolgan Sony PlayStation egasi tomon biz harakatlanmoqdamiz. 9 raqamini ko'rishingiz mumkin, lekin u bizda esa C harfi bor. Biz uni joylaymiz 4-chi bo'sh katakka va 15 kishidan ishtirokchilarimiz, 15 nafar ishtirokchilarimizdan 4-chi harfni kirgizganimizdan so'ng ular necha songa qisqararkin? Ha, ular bor yo'g'i bitta dona songa qisqardilar, ya'ni 14 nafar ishtirokchini tashkil etmoqdalar. Biz esa bizni tark etgan harflarni qaytarib joyiga solish bilan ovoramiz va davom etamiz. Marhamat. E harfi bizda bor va 5-chi bo'lgan katakka uni joylashtiramiz. 14 nafardan ishtirokchilarimiz bir nafarga yana qisqarmoqdalar. Ya'ni bizda so'nggi Sony PlayStation o'yin pristavkasini egalari borlar va ular Abbos Karimov edilar. Guldiroz qarsagilar va davomiy tabriklaringizni kommentariyalarda qoldirishingiz mumkin. Biz esa ular bilan ham yana bir bora telefon orqali bog'lanishga harakat qilib ko'ramiz. Xodimlarimizga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz bizga yaqindan yordam berganliklari uchun va ular bilan bog'lanishga harakat qilib ko'ramiz. So'nggi g'olibimiz bizga aloqaga chiqing iltimos. Abbos Karimov. Abbos Karimov. Borlar. Kechirasiz, ushbu yoshdagi bolachalar bilan gaplashish birozgina qiyinroq, zero kim ularni ota-onalari ham ularni gaplarini tushunmasliklari mumkin. Mayli, ular bilan hali yana efirdan tashqari bog'lanib ko'ramiz. Hozircha esa biz barcha bizni kuzatganlarga va barcha bizga o'z vaqtlarini ayamaganlarga o'z minnatdorchiligimizni bildirib qolamiz. Keyingi hafta ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling, o'zingizni va yaqinlaringizni asrang. Yana bir bora eslatib o'tamiz, bizni YouTube tarmog'imizga obuna bo'lishni unutmang va barcha ushbu bo'layotgan jarayonlarni o'zingiz onlayn tarzda, jonli tarzda kuzatib boring va keyingi hafta ham xuddi bugungi kunga singari 10 Galaxy S20 telefonlari hamda 25 Sony PlayStation o'yin pristavkalari o'ynanadi. Biz esa sizlar bilan xayrlashmaymiz. Aksincha, ko'rishguncha salomat bo'ling deb qolamiz. Ajoyib aksiyaga tayyorlaning. Birinchi qopqoqdanoq kafolatlangan yutuq, bepul obuna, musiqa, filmlar va boshqalar. Ko'proq qopqoq, ko'proq yutib olish imkoni. Smartfonlar, o'yin pristavkalari. Kodlarni bizning saytimiz orqali ro'yxatdan o'tkazing. Sovg'alar sari olg'a. Uydamiz, hamma yana jamuljam. Yaqinlarimizni qattiq xushimiz. Har qaysi xushbo'y fordan, har qanday ajoyib tamdan va har bir lahzadan rohatlanishimiz mumkin. Qadrdonlarimiz bilan ko'proq vaqt o'tkazishga intilamiz. Chunki endi biz buning qanchalik muhimligini yaxshi anglaymiz va doim buni qadrlaymiz. Biz ko'proq ta'tif ko'rishimiz, bir-birimizni ko'proq tinglashimiz va ko'proq kulishimiz mumkin. Yangi kashfiyotlarimizdan quvonamiz. Yaqinlarimizga ulashgan mehr-muhabbatdan va tansiq dasturxon atrofidagi quvnoq uchrashuvlardan avvalgidan ortiqroq Yangi Fanta Citrus ta'mi qanaqa?
Mevali. Quvno. Ajoyib. Yangi Fanta Citrus. Samdan lazzatlan. Quvonchga to'lib zavqlan. Ajoyib aksiyaga tayyorlaning. Birinchi qopqoqdanoq kafolatlangan yutuq. Bepul obuna. Musiqa, filmlar va boshqalar. Ko'proq qopqoq, ko'proq yutib olish imkoni. Smartfonlar, o'yin pristavkalari. Kodlarni bizning saytimiz orqali ro'yxatdan o'tkazing. Sovg'alar sari olg'a. Uydamiz. Hamma yana jamuljam. Yaqinlarimizni qattiq xushimiz. Har qaysi xushbo'y fordan, har qanday ajoyib tamdan va har bir lahzadan rohatlanishimiz mumkin. Qadrdonlarimiz bilan ko'proq vaqt o'tkazishga intilamiz. Chunki endi biz buning qanchalik muhimligini yaxshi anglaymiz va doim buni qadrlaymiz. Biz ko'proq ta'tif ko'rishimiz, bir-birimizni ko'proq tinglashimiz va ko'proq kulishimiz mumkin. Yangi kashfiyotlarimizdan quvonamiz. Yaqinlarimizga ulashgan mehr-muhabbatdan va tansiz dasturxon atrofidagi quvnoq uchrashuvlardan avvalgidan ortiqroq zavqlanamiz. Yangi Fanta Citrus ta'mi qanaqa? Mevali. Quvnoq. Ajoyib. Yangi Fanta Citrus. Samdan lazzatlan. Quvonchga to'lib zavqlan. Ajoyib aksiyaga tayyorlaning. Birinchi qopqoqdanoq kafolatlangan yutuq. Bepul obuna. Musiqa, filmlar va boshqalar. Ko'proq qopqoq, ko'proq yutib olish imkoni. Smartfonlar, o'yin pristavkalari. Kodlarni bizning saytimiz orqali ro'yxatdan o'tkazing. Sovg'alar sari olg'a. Ajoyib aksiyaga tayyorlaning. Birinchi qopqoqdanoq kafolatlangan yutuq. Bepul obuna. Musiqa, filmlar va boshqalar. Ko'proq qopqoq, ko'proq yutib olish imkoni. Smartfonlar, o'yin pristavkalari. Kodlarni bizning saytimiz orqali ro'yxatdan o'tkazing. Sovg'alar sari olg'a. Ajoyib aksiyaga tayyorlaning. Birinchi qopqoqdanoq kafolatlangan yutuq. Bepul obuna. Musiqa, filmlar va boshqalar. Ko'proq qopqoq, ko'proq yutib olish imkoni. Smartfonlar, o'yin pristavkalari. Kodlarni bizning saytimiz orqali ro'yxatdan o'tkazing. Sovg'alar sari olg'a.